gönlümüzde marhaba, marhaba, marhaba. Gözüm gözün geçse yana yana, obo. Ziggurameta de yana yana, obo. Gözüm gözün geçse yana yana, obo. Ziggurameta de yana yana, obo. Kadı kâmatı, güzel kâmatı, kadı kâmatı. Mayda mayda kadamlara tak tak. Assalomu alaykum. Ozmi, ko'pmi bizni kutayotganlar? Assalomu alaykum. Biz yana xonadoningiz mehmonimiz va biz bugun Sergeli tumanida bir blogger, tadbirkor, san'at vakili va umuman yana bir nechta kasblarni bir varakaga yopib ketayotgan siz tanigan blogerni xonadonidamiz va uning ismi Shodiyona. Sizga Shadisha ismi niki bilan tanish bo'lgan. Mezbonimiz. Bugungi suhbatimizga ketdikmi? Ketdik. Ketdikmi? Ketdik. Otasanda jim siringda, ado qilding kushkingda, ne siring bor ayt tilingda, yo. Qamrading jonni tanni, ko'rmadim sende go'zalni, maftun aylan. Va nihoyat biz o'sha mashhurlikka keldik. Marhamat. Ketdik. Namuncha chiroyli. Shiringina. Bu studiya va shu chotki. Yaxshi? Normal. Bo'lsa madimi? Yo'q, hayajonlanib to'g'ri chiqdi. Chunki tushunmadim deb qayta uy joylashgandim. Anotatsiya olib keldim, faqat lokatsiya. Qaysi mahalladan chiqdi? Yo'q-a, chunki mashina bozorlarida kesib bo'ladi. Shunda to'g'rigina yo'q. Anchadan beri mashina olmayotganimga kelmayapti. Xo'sh, hali o'tirsammi? Matizonlar. Tarimizni aqarning yasi qarilar. Xo'sh, boshqa davlatdamiz. O'zbekiston emas. Da, bu blogerlar. Точно. Tailandda ko'rgan o'zimda. Toshkentni o'zimamas bo'ldi. Toshkentni ko'rdim. Qaysi bir bor? Paket ichida sotiladi, deymi? To'tovlar bugun qimmat suhbat bo'ladi. Endi siz kelibsizlar. Ayoq. Nima dey? Ismingizni bilan aytaveringmi? Xush kelibsiz. Yo, prosta. Nima desangiz, Aliya Samira. Samira Aliya. Bu ismlar Aliya. Assalomu alaykum qizlar. Samira, Aliya, xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Juda ham chiroyli uyingiz. Rahmat. Istemasin. Hozir anu interyerlar haqida bekor gaplashmadik. Hammani anu uyda yangi modaga ko'ra oqqigiz keladi, kimdir o'zini fikusi bo'yicha. Ну, hozir gap u haqida emas. Sizni hozir pastda bir stand up qilmoqchi bo'ldik-da, lekin ikkilandik. Chunki Shodiyona kim?
Shu savolga men aniq javob olmadim. Ya'ni blogermi, tadbirkormi, musiqiy bilimingiz ham bor ekan, san'atkor, san'at vakilimi, qaysi biri? Shodiyona shunchaki ayol. Bitta so'z bilan shunchaki ayol deyman. Qiziqishlari olam, olam bo'lgan. Oddigina Shadisha. Qaysi yo'nalish sizga? Birinchi образованием фортепиано yo'nalishi. 14 yil muzikalni sohada o'qiganman. Muzikalni shkola, keyin kollej, keyin anaqada konservatoriyada o'qiganman. Ikkinchi mutaxassisligim psixologiya. Bunga men o'zim neosoznanda kirib qolganman, to'g'risi. O'zimni hayotimni to'g'irlayman deb shu bilan kirishib ketib qoldim. Va hozirgi kunda уже diplom bir nechta sertifikatlarga ega va hatto guvohnomam ham bor yaqinda oldim. Zo'r. Nimaga psixologiya? Balkim hayotingizdagi qaysidir bosqichlar muammolar. Katta sabab bo'lgan psixologiyaga kirib kelishimga avvalo farzandlarim tarbiyasi, detskaya psixologiyani o'rganishni boshlaganman, keyin shu bilan o'zimni hayotimni tiklash, o'zimni anglash, ketma-ket sinovlardan keyin nimaga menga bunaqa sinovlar berilyapti, kasalliklar topish, yo'qotish, xullas hammasi imminni psixologiyaga borib taqaldi. Avvalo Alloh, psixologiya sabab hozirgi holatimdaman deb o'ylayman. Nechimsiz siz? Yo'q, nima eshitmayman. Men umuman boshqa savol bermoqchiman. Sababi men Shodiyonani ancha yildan beri taniyman. Va meni birinchi savolim shundan iboratki, men konechno же buni bekitish kerak deb o'ylayman. Yo'q, bekitmayman. Siz did blogerlardansiz. Dinozavr davrida. Va o'sha payt odnoklassnikini hamma ham foydalanolmasiz, sababi pulli edi uni ochish, 3 dollar edi. Keyinchalik tekin bo'lib ko'payib ketdi. Va biz odnoklassnikida sizni juda ham chiroyli muhabbatingizni kuzatib borganmiz. To'g'rimi? Va siz buni bekitmagansiz. Bekitmaganman. Shu haqida aytib bera olasizmi? Biz o'sha dinozavr davridamiz, odnoklassnikida o'sha bolalarning adasi bilan tanishib qolganmiz. O'zi va vobshe-da har doim o'rtoqlarim yigitlar bilan tanishsa-da, men ustidan kulardim de, hammasini salla, sallaga sovchi kelmaydi debdi. Sallarni klassikiga anaqa yigit topish uchun kirasanlar deb ustidan kulardim de, hammasini, chunki men uchun bu narsa dika ani bo'ladi-ku, yot narsa edi. Biz endi ijodkormiz, sahnalarga chiqqanda biz podelitsiya qilib o'tirardik-ku, rasmlarni paytda videolar ham hech narsa qo'yib bo'lmasdi. Faqat chiroyli hayot ko'rsatilardi. Keyin bolalarim adasi bilan tanishganimizdan keyin ular upay Dubayda bo'lganlar. I shunaqa bo'lganki, tanishib qolganmiz. Keyin o'rtoqlarim meni ustimdan kulishgan, "Sen bizani ustimizdan kulardingku" debdi. Xullas, tanishuvimiz bo'lgan, o'sha yerda ko'pchilik biladi, go'zal muhabbatni ko'rsatganmiz. Hattoki mana erga tegan qizlar ham ularning muhabbatiga havas qilib o'tirardi. Shunaqa chiroyli uxajivanie bo'lgan to'ygacha juda hammasini biz rasm shaklida ko'rardik, video emas, yoki status. Shu shaklda ko'rardik. Da, bitta statusim bo'lardi. Haligacha esimda, tanlab-tanlab topganimiz shu Dubaylik bezori degan. Qofiyani ham kelishtirib qo'ydim. Ufayda shoshilib bo'lmagan-ku, Andijonlik bezori amanda, Dubaylik bezori desam, hamma anaqa qilganda, o'shandan boshlangan ochiqchasiga. Tanishuvimiz ham ular hammasi chisto ekologichni bo'lgan. Chunki o'qurar, hammasi bo'lgandan keyin men biyo qilganman-da. Shu go'zal muhabbat. Hozir ular haqida gapirish sizga og'ir emasmi? Hozir men hozirgi momentda yo'q, og'ir emas. Chunki уже hissiyotlar nol. Yomon ham emas, yaxshi ham emas. Neutral. Neutral, ha. Endi hozir beradigan savolimdan avvalambor uzr so'rayman. Chiroyli muhabbat. Sevishib, turmush qurish. Nega ajrim? Chunki bilamiz hammamiz, ajrim bu oxirgi qaror. Ungacha ham ayol farzandlari uchun, ketgan umri uchun, vaqti uchun baribir chidaydi. Lekin nima sabab bo'ldiki oxirgi qarorni qabul qilish kerak? Bizda ajrimgacha, misol uchun boshiga qaytadigan bo'lsak, o'zimni niyatlarim, niyatlar amallarga qarab deyiladi-yu. O'sha to'ygacha juda ham ideal hayot tasavvur qilganman va bolalarim adasi imminda o'sha ideal hayotga tayyorlaganda aytibman, boshida ular Dubayda bo'lganlar, biz to'ydan keyin Dubayga qaytib ketishimiz kerak bo'lgan va qaytib borganmiz ham, yashaganmiz ham. Kelgan shunaqa o'zgarishlar bo'lib ketgan, qaytib kelganmiz Toshkentga. U paytda уже bizda o'zbekchilik to'ydan keyin сразу yengillik bormi deyishadi-yu.
O'sha narsa уже menga yoqish, yoqmaslikni boshlagan. Nimaga farzandim bo'lmayapti? O'sha boshqalarni aniqa savollardan keyin menda bu narsa uyg'onganda. Keyin doktorlarga borganimizda bizda hammasi normal bo'lgan. Lekin menda prolaktin bilan mushkoy gormonim ham balarroq bo'lgan. Bunga keyin sekiro to'xtalaman. Erkaklashib ketgan ayollardanman, deyman. Psixologiyada ayon bo'lgansiz. Lekin ahamiyat bermagan. Ahamiyat bermaganman umuman. Buni hozir masalaga aytaman. 2013-yil voqeasini aytib beraman. Biz to'ygacha 2 yil uchrashib yurganmiz. Ular Dubayga borardilar, qaytib kelardilar. Ish qilib bir-birimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali bilganmiz. Ha. Unaqa 2 yil deganda, misol uchun, polni har doim ertalabdan kechgacha birga bo'lmaganmiz. Men o'qirdim. Men fortepiano yo'nalishida o'qiganim uchun siz yaxshi bilasiz. Bular turmush o'rtoqlari bilan biz o'qiganmiz. Mendan katta kursda bo'lganlar. Biz fortepiano yo'nalishida 8 soat zanimatsiya qilish kerak-da. Har kuni, masalan, qo'llaringiz qotib qoladi, ekzamen topshira olmaysiz. Men o'ylardim, 15 yoshimdan sovchi kelgan bo'lsa, men har doim qat'iy qarorim bo'lgan. Men institutni bitirib ergetayman dedim. Chunki qaynana qaynotaga yoqmaydi 8 soat pianinodan tinglatib o'tirishingiz. Lekin bor shunaqa o'rtoqlarim, vaqtli-vaqtli turmushga chiqishgan va normal qabul qilishgan. Lekin menda qanaqadir ham qo'rquv bo'lgan. Yoqmaydi. Ha, o'zimda hammasi o'zimda, to'g'risi. Bizani o'sha ssenariylarimiz psixologiyatski deydi-yu. Xullas, xuddi shunaqa bo'lgan. Institutni bitirganimdan keyin sразу to'yim bo'lgan. Keyin o'shandan keyin qo'limni uchini ham tiqizmaganman pianinoga. Chunki oyim xohishlari bo'lganda. Vot, undan keyin nima bo'ldi? To'y o'tdi, to'ydan keyin Dubayga bordik, keyin farzandsizlikdan aziyat chekdim. Shu murnati shunchalik ko'pmi farzandsiz? Yo'q, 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 1 yil, 1 yarim yil, 2 yillarda to'g'ri. Yo'q, yo'q. Odamlarni gap so'zi shu darajaga olib kelib qo'yganda. Yomon salbiy ta'sir qilgan. Xullas, o'shanda farzandsiz bo'lmayapman. Yana urush janjallar, meni tayyorlagan hayot emas, umuman boshqa hayot bo'yapti. Katta hovli, keldi-ketdi, mehmon armasdi. Yana umuman boshqa hayotga tayyorlanganman, o'sha depressiyaga tushasmi? Qachon biz Dubayga ketamiz? Biz o'ylagan orzu niyatlar qani devolmadi. Menga berilgan va'dalar. Menga berilgan va'dalar, de. Keyin xullas yo'q, menda o'sha bola bo'lmaydi. Menimcha hayotim ham bo'lmasa kerak. O'sha janjallar o'sha paytdan boshlangan, chunki to'ygacha bo'lgan period umuman boshqa, to'ydan keyin umuman boshqa ekanda, sevgi, muhabbat ham boshqa ekan. Xayolimda va hayotimda. Da. U inson to'ydan keyin raskiy o'zgarib qolganda, men tushunmay qolganman. Nimaga bunaqa bo'ldi? Qanaqa boshqacha edi-ku, debdi. Xullas, ajrash ssenariysini tuzganman 1 yildan keyin. Bizda bola bo'lmayapti. Demak, bunda hikmat bor. Men shuni tushunardim, lekin hikmat bor. Nimagadir ham Alloh nimadandir asrayapti meni deganman-da. Keyin bo'ldi, уже bola, bola, bola deb o'ylayvermaysiz-da, fokusni boshqa joyga burganingizda niyatlaringiz tezroq amalga oshadi. Men ajrashaman deganimda homilador bo'lganman. Shu narsa ushlab qolgan oilamizni. Lekin kelishmovchiliklar to'ydan keyin boshlangan. Sразу boshlangan. Ha, 1 oyda boshlangan. Chunki men umuman boshqa hayotga tayyorlangandim, umuman boshqa hayotga kelib qolganimni ana tushunmay qolganman. Nima va'dalar bergandingiz gapingizni bo'ldim. Biz alohida Dubayda yashaymiz. Dubayda yashaymiz. Nobodo Toshkentga kelsaman, men uyimdagi ota-onam bilan chiqisha olmayman, bab alohida yashaymiz deganda, chunki men ovqat qilishni bilmasdim, erkak oilada katta bo'lganman, meni sizlab katta qilishgan. O'shanga har doim qo'rquvim bo'lganman, eplolmayman, kelinlik qila olmayman, ovqat osha ovqatdan anaqa gap eshitib qolsam-chi dedi. Ebzida o'zbekchilik onam sen bir haftada haydab yuborishadi, kutingi deb farshadi derdilar-da. U qiz bo'lganiga yomon ta'sir qiladi-da, yomon ustanovka bu. Keyin oyamga aytganman. Hali ko'rasiz, menda unaqa bo'lmaydi, zo'r oilaga kelmoqchi, bu ham niyat. Hech qachon men uy tozalamadi, ovqat yaxshi qilmaydi degan anaqada gap eshitmaganman. Qaynanam tomonidan ham, qaynatam tomonidan ham. Va o'sha xonadonda 10 yil yashadim. O'sha orada bolalarim adasi to Dubayga, to Afrikaga, to Rossiyaga, oxiri Turkiyaga ketib, mashinaqa hayot bilan 10 yil yashadim. Orada men 7 yil yashaganimda уже erkak kishida har xil o'zgarishlar bo'ladi. 30 yosh krizisi, masha chet elga ketavurishlar, расстояние bizani отношениямizni yanada yomonlashishiga sabab bo'lgan. Chunki men har doim yolg'iz bo'lganman. To'yimdan oldin kutuvlar bilan yashaganman. Ha, bu bola keladi.
kutish uchun emasmi? I dajma kutib yashadim-da. Dubayga ketdi yoki Rossiyaga, Afrikaga 6 oylab yo'lib ketardi. Men bu yerda qaynona-qaynotam bilan o'tiraverardim. Qachondir bu bola meni olib ketadi deb ikkita bolali ham bo'lganman. Kutuv bilan yashaganman. 10 yil oz muddat emas. Undan ham achinarlisi o'zar gapingizni oldim. Biz 7 yil yashaganimizdan keyin 7-yili men o'zim talog'imni so'rab olganman va u inson uylangan, uylangandan keyin men dalsha yana yashaganman o'sha xonadonda qaynona qaynota bilan. Nima uchun? Bu siz o'zingizga qaroringiz bo'lganmi? Bolalarim uchun. Bolalarim uchun. Ya'ni lekin praktikski otasi yo'q oilada. Qanaqasiga bolalari uchun bo'ladi bunday holatda? O'sha narsani men keyin asosini tushundim. Bolalarga sog'lom muhit kerak. Adasi bilan oyisi постоянно urush yoki ani hozir juda ham ko'p bu. Eri bor, no yolg'iz ayollar. Eri bor, qog'ozda bor, no yolg'iz. Xuddi o'shunaqa yashaganlardanman-da. Lekin qizlarimda mana yana boshiga qaytadigan bo'lsa, o'zim adasiz o'sganman. O'shaning uchun maksimal chiranganman va hayotimni saqlab qolaman, bolalarimga bunaqa narsani ko'rsatmayman deb. Men yana o'gay adani ham ko'rganman-da. O'gay adamga o'gaylik qilmaganlar, no всё же ani noto'g'ri nafas olib qo'ysa ham tegib qoladi-da. O'zingizdagiz bo'lmasa ham, ozgina bunday narsani bunday qo'yib qo'ysa ham, menga jahl qilyapti deb tiyarkan-da. Oddiy mana ota-bola, ota-qizda unaqa bo'lmaydi. Ha, bu mani adam deb. O'gay adada уже boshqacha bo'lar ekan. O'shaning uchun men hech qachon qizlarimga o'gay adani ko'rsatmayman deganman-da o'zi. Maksimal harakat qilganman o'sha oilada qolish kerak. Lekin kichkinaligimdan o'sha erkaklarni e'tiborsiz o'sganim uchun akalarim bo'lishganmi, adani o'rnini bosolmaydi-ku. Qizlarim o'sha erkini vnimaniyasiz o'smaydi, adasi bo'lmasa ham dodasi bor. Deb yashaganman-da, dodasi real. Mana hozir ham dodasini uyda qizlar, o'sha qaynona, bo'sha qaynona qaynotam uyda. O'sha doda mana shunda katta qilganlar. O'shaning uchun ham o'ylayman. O'ylashgan bo'ldi. Qizadalari bilan munosabati bormi? Yaxshi. Ha. O'tgan kunimi Turkiyadan keldi, men qizlarimni jo'natdim. Demak, munosabatlarni yaxshi saqlab qolishgan. Men yaxshi saqlab qolishga sababchi bo'lganman, chunki adaga bo'lgan blok bo'lishini xohlamayman qizlarimda, chunki o'zimda ham bor-ku, bu narsa kelajakda erkaklarga bo'lgan nafratga olib keladi-da. Lekin bir gapingizni bo'laman, farzandlar bitta oilaning tarbiyasini ko'rish kerak degan gap bor-da. Bu masalan sizning qizlaringizni tarbiyasiga yoki bo'lmasa qaysidir hayotdagi qadriyatiga ta'sir qiladi bo'lamizmi? Buni ko'pchilik aytadi, haligacha aytishadi menga. U yoqqa jo'natmaganingiz ma'qul. Qiz bola bitta uyli bo'lgani ma'qul deyshadi, lekin men avvalo Allohga tavakkul qilaman. Alloh meni asraydi. Mana shu kungacha asrab kelgan, har doim to'g'ri yo'l ko'rsatgan. Mani niyatim xolis. O'sha insonlardan yomonlik ko'rmayman deb ishonaman. Umrlari uzoq bo'lsin, dodasi yaxshi insonlar. O'shanga bilmadim, ishonib jo'nataman qizlarimni. Shu kungacha ular ham qizlarimga noto'g'ri dilini og'ritadigan nimadir gaplar aytishmadi. Men ham ularni yomon ko'rsatmayman, o'shaning uchun ham bilmadim, qalbim xotirjam. Jo'nata olaman. Qanday tez ajrimni qanaqa qabul qilishgan? Sobiq qaynatam juda ham kurashdilar bu narsaga. Lekin qaynonani o'rni katta bo'ldi. Bolasini podjoshka qilgan. O'sha paytda baba ko'p onalarni xatosi ham o'zining farzandini qo'yayotgan xato qadamlarini ko'ra olmaslikda aslida. To'g'ri aytamiz, onamiz farzandim birovning bolasi emas, o'zining farzandimni yonini olishim kerak. Onalar yomonlik ravo ko'rmaydi deymiz-ku, lekin bir xil ba'zida o'zimiz bilmay qolamiz xatolarimizni. Hozir bizani ko'rayotganlar aytishi mumkin, nima qilasizlar, birovning oilasi ajrashdi. Lekin men aynan sizning misolingizda qachondir siz bo'lgan holatdagi ayol qizlarga aytadigan gapim bor-da. Buni sal keyinroq aytaman, lekin shunda ham masalan
maqsadimiz qaysidir ikir-chikirlarni, qaysidir qo'llash emas, qo'llash emas. Demak, shodiyona oilalarni saqlab qolish uchun juda ham ko'p harakat qilganlar, bu haqida har doim aytganlar. Ajrimga kelish buda oxirgi reshenie, lekin unga kelish ham oson bo'lmagan. Bu uchun juda ham ko'p kurashishlar bo'lgan. Bu yerda ayollik baxti ham bor-da. Siz ayol sifatida baxtli emasdingiz. Hozirgi ko'z yoshlaringiz yoki hozirgi gaplaringiz, aytayotgan voqealar hammasi shuni bir isbotida. Aslida ayollik baxti to'g'ri farzandimiz uchun yashaymiz, to'g'ri ota-onamizni orzusidagi ularga mos bo'lgan bir farzand bo'lish xolimiz, lekin odamni o'zi ham ya'ni o'sha ayollik baxti yoki erkaklarimiz keladigan bo'lsa erkaklik baxti hamma odamni o'zining shaxsiy bir baxti ham bo'lishi kerak. Shunaqa tushkunlikka tushib ketmadikmi? Yo'q, ketmadik. Shunchaki men nimaga kurashganimni o'sha bir xil o'ylaydi-da ko'pchilik. Men Instagramda har doim Odnoklassnikida ham Instagramda ham sizda biz faqat chiroyli hayotni ko'rsatganman-da. Hamma voy, sizlar ajrashdinglarmi deb qolishdi-da. Hamma shok bo'ldi. Qanaqasiga? Chunki bizga to'ygacha bo'lgan period ham oson bo'lmagan. To'ygacha ham qarshilikli bo'lgan-da. Bizga hamma qarshilikligi kurashib to'y qilganlardanmiz-da. O'sha paytda hech kim botanistik sifatda to'y qilmasdi, hech kim. Hozir u zamona anaqaga nima deydi, modaga aylandi 1-2-3 yildan beri. 13 yil oldin, 10 yil oldin, 2013 yil to'yim bo'ldi. 2023 yil men u xonadondan ketdim-da. Bizda prav hammasi ideal bo'lgan. Orzu niyatlarimizga yarasha bo'lgan. Bu sizni ko'rsatishingizdan ham qattiq. Siz shunaqa chiroyli hayotni ko'rsatib berganman. Og'riqlarni hech qachon ko'rsatmaganman, gapirmaganman. O'shanda mana o'tgan yili men buni auditoriyam bilan bo'lishdim, hamma shok bo'ldi. Va undan ham qizig'i, men auditoriyam bilan bo'lishganimdan keyin ko'pchilik o'ylaydi, bu ajrashib sraz erga tegib ketdi deb o'ylashadi. Oradagi 3 yilni hech kim bilmaydi, chunki men aytmaganman. 3 yil men yashamaganman, 3 yil bo'lgan ajrashishimga degan narsani ko'pchilik haligacha bilmasa ekan. Mana endi bilib olishadi. Nima? Shadisha ajrashdi erga tegdi deb o'ylashadi. Fikr bor. Qarasam, sizning hayotingiz uchun da komplekt qilib qo'yishgan. Va hattoki to'yda oldinami? Oldinam bo'lgan deb gap chiqarishdi-da. Ammo fikrlarga qanaqadir oddiy qarayman. Omad deb bilaman. Yo'q. Kayfiyatni ham ko'tarib oldik. Men endi kak ona sifatida, mening ham ikkita farzandim bor. Sizga shunaqa savol bermoqchimanki, qizlarning ko'ngli nozik bo'ladi. Mana o'zingizni misolingizda aytdingiz. Qizlar buni qanaqa qabul qilishdi? Men bizga narsa aytaman, qoyil qoldim mana shu narsaga. Menga aynan o'sha paytda yaxshi, to'g'ri yechim qilishimda именно psixologiya yordam berdi haqiqatan ham. Chunki men o'zim otasiz o'sganim uchun maksimalni qizlarimni otasiz o'stirishiga o'sishiga qarshi bo'lganman. Mayli adasi uzoq bo'lsa ham, uzoqda bo'lsa ham, dodasi bor-ku. Dodasidan o'sha erkaklik energiyasini oladi, mehr-muhabbatda o'sadi deganman. Va qiz bolani именно tarbiyasida yoki mana shu ikkinchi hayotga tayyorlovi qanaqada, adaptatsiyasi qanaqa bo'ldi demoqchisiz? Qizlarimga mana shu narsa yetishmasligini biz baribir sezib turardik-da, chunki uyimizga mehmon ko'p kelardi, xolalarning o'g'illari kelganda qizlarim o'g'il bolalarga o'tirishardi-da. O'sha otalik mehrini, otani energiyasini boshqalardan qidirardi. Ukam bor, akalarim bor, ularga ham osilishardi-da qizlarim. Keyin ajrashdik, ajrashganimiz aniq bo'lganiki, men bu uyga ko'chib o'tganimdan keyin yolg'iz qoldim. Real yolg'iz qoldim. Уже dodasi ham yo'q. Ukalarim, akalarim shtab tomonda o'zini oilasi bilan o'sha paytda ukalarim kelganda yoki tanishlarimiz yoki mamutni mebelimizdan qilib bergan ruskoyazichni bola mebelchik bor edi. Qizlarim hattoki o'sha bolani ham yaxshi ko'rib qolganda erkaklik zabotasini qanaqadir og'iz kelgan. Kelgan bitta inson bo'lgan buni ham ochiqchasiga aytaman, bekita degan narsa meni yaxshi ko'rardi. Keyin o'sha inson qizlarimga mehr berardi. Men erga tegmayman, men уже blogim bor, oy, hamma narsam bor, uyim bor. Hozirgi ayollar qanaqa fikrlaydi? Uyim bor, mashinam bor, ha, pulim bor. Er problema ekan. Adam qanaqa edilar? Erim qanaqa bo'ldi? Hamma erkak bir go'r ekan deb ustanovka qilib olganman. Bo'ldi, men erga tegmayman. O'zim shunaqa sakinatda, o'zim uyimda bemalol bolalarimni chiroyli qilib yashayman, tarbiya qilib deganman. Qat'iy shu qarorimda turganman, bo'ldi, bu yerga tegmayman deganman-da.
И уже пойти қаравама, у кемге талпам ватты, додасы юқ, адасы юқ, кемге енді додасы ям юқ, чүнкі кетіп қалдым ойда. И уже пойти ремонтларым гемамба, ұстылы білен гепләшке, ортағым барды, өзіміз бірге оқығамыз, сізам таныс, манымча, ұшы қамолаттан чыққан болы. Қызларым Уны башка чүчүнүшү башлады. Бизан адамыз болсун шу болу, бизан адамыз болсун. Немеге бизан адамыз болады? Йоқ деген манды. У болан ойласы йоғыды. Лекен манды қатты установка бар көңмай, эргет эмейма. Яны башка эргет ажырашканыз білгеннен кейін уже оғыз ачышы, қарындашлы оғыз ачышы башларкен, ескі танышлы пайда болып қаларкен уже хаватыр күчүшү башладынды. Мен жалғызмын бұйды, немеге бұныққа, қашан ергетесің деген гәпілі башланды. Уже баттар ма, хаватыр кетшуі ма, хаққаттан жалғызлығымы сезу ма. Осы пайтты қызларымге ады керелігіні чумам ма, де? Мен өзім үшін маз, қызларым үшін, бәлкім ергетесім кередір. Бұлеге осы айна еркелік үшін мехірі етшімепті. Агер ма ергетемесам, ма айолігімі көрсетмесам, бұл қызларын өзімге ұқшаған мұжық тәрбиелеп қоямын де. Янарсан секен-секен түшінші башладым. Кейін Қамаге атказ беру өткен пайтымды, яқын ортағым танесі Гүлал, ойқаларыны танесіз көп, Гүлал телефон қатыл ұшы пайт, ұқыш дейдім, ұқы бүрген пайтымды. Мәні Тантана дейшеді, ісімім Шадионын, мәге дарым Тантана дейшеді, бұны ойқанды әкесі жақан керекі қоп қойгелді, Тантана деп. Райханып, ойқанды, Қама Тантана дейді мәні. Гүлал телефон қатыл, Тантана өз хайжаланып. Ана хыжолат болып ді, қан Гүлал, яқшымысыз да оңы? Біз өті қымады мұ, ұзада ұп кеуады ді, оңдықа басты, оңдықа қалып ді. Гүлал, гәпіра қолын ді оңады, тіншілей мұ, қанықманды қамасы жойды, ұйау бұйады оңады. Ке, анықы, бітті одан барды ді, өші күні ма, ойым, Сөйтші күті бітті инсан білін, үшірішуге чықып келудім де, әлғад, бабы әргетемеймін, атқас қалама, онамы көйіні үшін деп чықып келудім де. Кен Гүлалгем, ортағым, мәні ойлапты, мәйлі бітті көршіп қойы, бұпті көршіп қойы, Гүлал қайрам, ой, ростан ма? Білім, ау, қалы, яриз бітмеген, аны қалад, ұзада ұп кеуді, ған Гүлал ма, үшірішуге чықпам Үчірашу күні белгеленді, өз өттілі, Гүлал сәбәп чі, мәм қазір көтірім шортағымге, ұнықы бөлді. Үчірашуге тәйірләмім ма, ұқыштан чықып барыма, әнімі ұнықы бәбір еу деймәні, бәбір чоқфорамады дұвам бәді, мән мән нәмі кетті, Гүлал ортағым құрматы, шынша әлі әне қалып дұп чықтым, қатты қарарым бар, бәбі әрге теймеймін ма. Үчірашкенімізді әкеген, Қолысылы дафтарымы көрсетімен, өзген әкен мәне, мән дуаларымды бірінші тұрмыш ортағымы өзгерсін деп өзген мәне. Мәм нәқі инсан бұсын, өзгерсін, бұнықы болейлі. Өші инсан мән өзгер еке, Аллахым осан, өйем өзгерады деп қатты ішінген мәне. Өші боларымы адасы, мәш нәқі инсан бұсын деп сұфатлы өзесізі, өші сұфатлығы еге инсан деп өлі, дуаларымдығы. Бірінші үшін әшінің әпір берің, мәне чықтыз. Чопшке чықты. Чопмақ чығы. Анықы. Бітті ресторан бар, бақчы ма мұады шынықы. Көпчілі бар жағы мен барамымен, анды шадиша деп, қарқыл гәплі тарқалмасын депті. Құлыс ешкім ең, шынықы бітті мехмахананы тегідігі анықы. Одан кәм, құлыс кеч қоген ма. Табі, мама кеч қалышым мүмкін, айол күшім әлді оңа, психологлігімі яққан бәнді. Қазір, ішкерді өтіріп, кірін десі ма, реалді чапама, бошқа чек әпілеші әмінді оңа, чықып, күтуа келді. О, дома, бірінші плюс. Кен бойлары, ма үшін әркей кішідегі бой, ауаз, мұхым де, бойлары бәлі әмбі сендірдім. Бой? О, дома, чатты, бошқа жұмады. Ичкәріге кірвауымыз, оғыр босық, вазмин, мән бі гәпілішімі ма, овозам яқуатты, өзлерін түтшілері әнді, өзлерді кімләндір яқуыма келі, хатя яқшы лавозымды ішілі деген инсан, өзден көтті кеті деген бісі, чапамады ома, не әне де, тұрып чық кетамады. Чөтті бұна қалас, қалим, кәрим инсанлы болады көп, ойды ома, не, ішқан ақасыге минус топамы ома, не, кен, Өйліге ма ұшы күні, кен құлыс мәңге үйік қалды, мәңді фікірім өзгерген,
birinchi uchrashuv baribir anaqa emas, lekin baribir ham yuringizdan bo'ladi-ku, juz etgan narsa bo'lganda. Chunki yana katta pluslari, men har doim mana shu ajrashganimdan keyin menga og'iz ochganlarning ichidan o'ylanmaganlar ham bo'lgan o'zim tengi. Men o'zimga teng ko'rmaganman, chunki men shotaki baribir ham turmushga chiqqanman, ikkita qizim bor. Men ajrashganga tegaman. Даже shunaqa boy-boylar ikkinchi, uchinchi xotirligi ham so'rashgan. Mani qattiq qarorim bo'lgan, men hech qachon unaqa bo'lmayman deb. Agar shunaqa oilalib yashayotgan bo'lsam, hech kimni dilini ortmoqchi emasman, hech kimga tegib ketmasin. Chunki bu mani o'zimni qadriyatlarim. Unaqaligi ham rozi bo'lmaganman. O'zimga o'xshagan ajrashgan inson bo'lsagina tegaman degan qattiq qaroringiz bo'ladi. Xuddi o'shunaqa insonlar-da bular ham. Ajrashganlar va bir necha yil o'zlari yolg'iz yashagan insonlar. Xullas, u ham to'g'ri kelyapti-da. Pluslari ko'payib ketdi. Pluslari ko'payib ketdi. Shu bilan gaplashib turdik, uyo-buyo bo'ldi. Gullol o'rtog'im sababchi bo'ldi. Haqiqatan yaxshi insonlar. Keyin qizlarim tanlashdi. To'g'risini aytaman. Qizlarim bilan ko'rishganimizda bolani hissiyotlari va bola aldamaydi-da, qanaqadir ular beg'uborku, samimiy insonlarni bittada ajratib ola oladi. Keyin уже yig'lashgan qizlarim, "Davayte, on станет нашим отцом" deshgan. Nimaga deb so'raganman-da, "Он очень добрый, очень хороший человек" deb qizlarim tanlashgan bu inson. Qizlarim tanlagani uchun hamma rozi bo'lganman. Sababi o'sha ajrashgan bolali ayol faqat bolalarini o'ylaydigan bo'ladi. Hali suhbatimiz boshida bitta gapingiz meni juda ham e'tiborimni tortdi. O'zim o'g'il otani ko'rganman, lekin farzandlarimga o'g'il otani ko'rsatmayman deb o'zimga va'da berganman. Shu narsaga hozirgi kunda qanaqa qaraysiz? Qo'pol qilib aytganda katta gapirmagin. Hali seni hayotda nimalar kutyapti, hech kim bilmaydi degan narsa bor-da. O'shancha hech qachon menda hech qachon mamnaqa bo'lmaydi deish kerak emas ekan. Menda ko'p sabablarim bor, xuddi shunaqa deganman. Ikkinchi xotinlarni rosa yomon ko'rardim. Absurdatsiyam qilar, qanaqasiga derdim-da. O'zingiz ikkinchi xotin bo'lgansiz. Azgina qoldi-da, qo'sh xotin bo'lib qolishga deb. O'zingizni eringizni ikkinchi xotini bo'lgansiz. Shunaqa. Shunaqa. Ko'rasizmi? Shunda uylangan ayollar birinchi, siz ikkinchi bo'lganmisiz? Yo'q, yo'q, birinchi turmushlarini aytaman. O'zlarini erlarini ikkinchi xotini bo'lganlar. Vaholanki ular bir ikkinchi xotinlar bilan ko'proq uje hayotlarini ko'ra boshlaganlar, ota-onalari bilan bula turibdilar. Qolib ketganman bu yerda. Ikkinchi darajali bo'lib. Ikkinchi darajali bo'lib, tushunasizmi? O'shaning uchun men rostdan ham ko'pchilik maslahat beraman, hech qachon katta gapirish kerak emas ekan. Chunki ularni, o'sha insonni og'rig'ini his qilmaguningizcha bu dunyodan o'tmaysiz. Juda ehtiyot bo'lish kerak ekan, birovni muhokama qilishdan ham de. Hammaga Allohim o'ziga yarasha toqat ko'taradigan sinov beradi. To'g'ri. Endi muhabbat haqida gaplashmoqchiman. Muhabbatdan oldin to'xta bitta narsa. Bitta narsa so'ramoqchiman. Nimaga siz hozirgi kunda shunaqa chiroyli oilangiz, shunaqa baxtingizni sir tutasiz? Yoki nazardan qo'rqasizmi? Birinchi oilangizni juda chiroyli, idealni qilib ko'rsatgansiz. Hammaga birinchi qilgan xatoingizni ikkinchi marotaba qilmoqchi emasmisiz? Takrorlamoqchi emasman. Hattoki bilasizmi nima? Rostdan ham uni chiroyli ko'rsatganman-ku hamma narsani. O'sha rasmlar haligacha aylanadi-da. Haligacha boradi klassiklar xohlasang ochib ko'rsatasan. O'sha bolalarim adasi bilan chiroyli fotosessiyalar qilganmiz, haligacha yuborishadi. Qarang, men bu rasmlaringizni men bu anaqalarga qo'yishibdi deb ko'p joylarda aylangan, haqiqatan chiroyli chiqqan. Va ko'z babi bor narsa. Men bitta narsani bilaman deb o'sha paytda men chiroyli ko'rsatganman-ku hayotda. O'ylayman, o'sha sobiq turmush o'rtog'im, hozirgi ayol ham o'shunaqa hayotda men yashayman deb o'ylagan menimcha, chunki men juda ham chiroyli ko'rsatganman bu narsani. Balkim o'shunaqa yashayotgandir, lekin buni tegidi nima borligini faqat men Alloh biladi. Hozirgi ayollarga siz juda ham ularni zo'r prezentatsiya qilib bergansiz, prezentatsiya qilib ko'rsatib bergansiz, tovarni chotka upakovka qilib berganman. Ha, ha. Zo'r. O'shancha, ha, o'shancha hozirgi kunda aytaman, meni hozirgi turmush o'rtog'im qiz bolani ola oladigan inson dedilar-da. I yaqinda ham savol javob qilganmiz, shunaqa savol berdi. Nimaga qiz bola olmadilar? Chunki yoshlari ham normal, bemalol rostdan ham turmushga chiqmagan qizlarni ola oladigan inson. Rostdan ham meni kuni ham aytdim, anaqa nimaga ko'rsatmaysiz deganlar deb. Qizg'anaman dedim, to'g'risi. Chunki ko'z bor narsa, nazar bor narsa.
uje ko'rsatgim kelmaydi. O'zlari ham xohlamaydilar. Ey, mana balkim ana kuni aytib qoldilar. Balkim qachondir ko'rsatarmizdilar. Lekin men ko'rganman. Va ko'rganman. Ey, Gulolaga ular sizni yoqtirib qolganlarni qanaqa aytganlar? Gulola kim bo'ladilar ular? Sizni qatta ko'rganlar. Bular ham ajrashganlar-ku. Gulolani eri mani turmush o'rtog'im yaqin o'rtoq, ikkalamiz ham erlarimiz juda ham yaqin o'rtoq. Hozirgi kundagi. Hozirgi, ha, ha, juda ham yaqin o'rtoq. Va bular ham o'sha uylanish kerakligini ovoza qilganlardan keyin o'rtoqlari topisha boshlagan. Bir nechta qizlar bilan, o'shunaqa turmushga chiqmagan qizlar bilan uchrashganlar. Keyin shunchaki etib ko'rishgan ular. Umid aka, ismlari Gullolani, xo'jayinlarini Umid aka aytganlar, Gullolani shunaqa o'rtog'i bor, u ham ajrashgan, ko'rishib ko'rasanmi deb aytgan ekanlar. Keyin bular ham sizni tanimagan bilan ular? Yo'q, tanimagan. Bloger sifatida? Yo'q, yo'q. Instagram orqali sizlar. Yo'q, meni ko'rmagan. Menga degani ta'rifi bilan. Ta'rif bilan. Yana nima, qani bitta ko'ray deb rasmni profilimni ko'rsatgan, yoqmagan ekanman ularga. Instagramda yoqmagansiz deydilar. Nima deb aytganlar? Nimaga? Nima sabab bo'lgan? Ani juda ham menimcha. Anaqa, nima deydi? Chiroyli ayollardan o'zi erkakni birinchi ko'rgandan qo'rqadi. Kibrli, gordi, baba blogger, o'zi pul topadi, mensimaydi bizani. Menga to'g'ri kelmaydi deb yana kelarlar-da. Ke mayli, bitta ko'rishib ko'r deyishgan ekan. Ular ham bitta ko'rishib ko'ray deb chiqqanlar. Mana bitta ko'rishib ko'ray deb chiqqan. Xudoga osonlik tilayman. Allohga yengil, ha. Xuddi shunaqa bo'lgan. 18 yoshdagi muhabbat bilan hozirgi yoshingizdan keyin muhabbat qanaqa bo'lar ekan? O'zi boshqacha. O'zi haqiqatan masalan, turmush o'rtog'imizni ham masalan, birinchi tanishgandagi muhabbat emas, hozirgi muhabbatimiz bilan doim solishtiramiz. Demoqchiman, masalan, sizda muhabbat bir marta emas, ikki marta bo'ldi. Boshqacha? Boshqacha. Ikkinchisida asosan, ikkinchisida men rostdan ham qo'pol bo'lsam aytaman, bu videoni turmush o'rtog'im ham ko'rarlar. Menda brak parashyuti bo'ldi. Ajrashgan, ajrashgan. Mani duolarimni ijobati, duolarimdagi sifatlarga ega inson juda ham yaxshi inson. Bolalarimga ota bo'la oladi. Rostdan ham bunaqa inson bor deb o'ylamagandim. Erkakligi bo'lgan fikrimni butkul o'zgartirdi. Menda u muhabbat deya olmayman. Aytganingizdek, qizlaringiz uchun turmushga chiqdi. Для галочки bo'lganmi bu shunday? Yo'q, для галочки emas. Для галочки emas. Rostdan ham asosanda. Brak parashyuti deganda bu yerda pullarning hisob-kitobi emas. Hamma mana bu teng-tengi bilan deyiladi-ku. Вот o'zim shu shunaqa insonga mosmanmi? Deb o'zimni ham anaqa qilganman-da, chunki именно просто etaman duolarim ijobati bu insonni. Juda ham yaxshi insonlar. Hozir qizlaringiz nima deb chaqiradilar ularni? Papochka. Narga adasi papochka dema debdilar. Keyin biz kelishib oldik. Kichkina qizim yuzingda ko'zing bormi deb shartta gapiradi. Adajon, вы не обижайтесь, но он наш папочка деди. Хапа бо мен. Адасыны Адажон деді, бұланы папочка деді. Қайна-қайна тез бармыны? Бұй адам, ха. Бұхан, қарелі, сценарийні етаман деп. Худды ұшынығы сценарий, мам, тағдырым ұнақы болмасын, илайым, ұй адам үшті оғыл бітті қызге түшкендім. Бұй адам худды ұшынығы үшті оғыл бітті қызге қонадан. Маша, Мұрат әке білін, қазірге тұрмыш ортағым білін, шыны қанге бізді, нема дейді, свияйс, анықаларымыз көп, бағылы қылейларымыз, маңы қазірге осыны курсташым. Гүлләл ортағым орқалиям, курсташым орқалиям, жүддейм көп танышларымыз. Барды, бізі жүнімі қойамыз. Алдыдан көп көрішкенсілі, лекен... Ахабет бермеген, бітті тойда ем деген. Гүлілі тойда ем бірге бөгеміз, бітті той қонады бөгеміз. Ма қазіргі қолатымды болмайамы, біләсі алды қанақа, жүді чатаға қолды бөгеміз. Йо, йо, чатаға ма, заманави қыз. Заманави қыз бөгеміз, жүді Ну, ko'rishmaganmiz. O'yildan keyin ko'rishganmiz. Mana hozir ko'rinishingiz haqida gapirdingiz va men so'ramoqchi bo'lganim, juda ham zamonaviy, qo'pol bo'lsa ham, balkim vulgarni, vulgarni juda ham vulgarni. Qanaqasiga qalbingiz ochildi? O'zim kichkinaligimdan hozirgi holatimda bo'lganman. Buni maqtanish uchun yoki o'zimdan spo yasab olish uchun aytmayman. Mani adasiz o'sganman, onam ertalabdan kechgacha mehnatda bo'lganlar.
va meni buvim bilan dodam katta qilishgan. Ko'proq men buvim dodamni qo'llarida qolib ketganman, mana shu Sergelida turardik. Oyam Pekinga qatnardilar. Pekin akalarim, oyam polni mehnat qilib ana qilishgan. Oyamni kam ko'rardim. Aytaman mana oyam o'zlari erkak shoda bo'lganlariga meni mujik qilib tarbiyalaganlar va hattoki bo'vsha qaynanam ham meni kelinim emas, shodimon o'g'lim derdilar. 4-chi o'g'lim bo'lmadi derdilar-da. Chunki Rishala kelin bo'lgan. Men aytaman, hech ham mana shu 10 yillik hayotimda meni yomonlashmagan, yomon kelin anaqasida chiqmaganman-da. Yomon kelin bo'lmagansiz. Ideal kelinam bo'lmaganman, to'g'risi. Ana erkak shoda paxta qo'yadigan emas. Bu meni kamchiligim ham bo'lgan. Shirin so'z, bir narsa ham bo'lmagan, lekin haqiqatda mana shodmon o'g'lim deganlar-da. Qanaqa bo'lsa shunaqa. O'sha narsani qabul qilishgan ular. Ko'p anaqalarni rishat qilib kelganman. Xullas buvim, dodam qo'llarida katta bo'lib, ular namozda har doim ibodatda, har doim roza tutganligini ko'rganim uchun menda ulardan ko'rib aniq primer olasiz, muhabbat uyg'ongan. Alloh go'zal tanitishgan. Kichkinaligimdan ibodatda bo'lganman. No, babaram nima desa bo'ladi? O'rta sifat deydimi? Yevropeyski. Anaqalarda o'qiganimga, fortepiano yo'nalishida o'qiganman, o'rtoqlarim o'ris bo'lgan. Kiyinishim, mamnaqa manikyur pedikyurlarim baribir ham bu yoqqa tortardi, yevropeyzirovani anaqaga. Keyin mamnaqa o'rtada yurardim-da, bir bu yoqqa ketib qolardim, bir bu yoqqa ketib qolardim-da, lekin imini ro'molga kirishim cho'zilgani faqatgina manikyurim bo'lgan. Chunki tirnoqlarni rosa ham yaxshi ko'radigan qizman. Buni Instagramda ham aytganlar. Qaysi voqeadan keyin qaroringiz qat'iylashgan? 2018-yil. O'sha paytda qo'pol qilib ketgani qanaqadir bilmayman, hozirgilacha deyman, moda bo'lgan deyishadi. Ro'molga kirayotganlar ko'p bo'lgan. O'sha paytda bolalarim adasi ham xohlagan kirishimni. Menda har doim aytardim, baribir ham chet elda ko'p bo'lgan bola meni vulgarni holatda ko'rgan, borimcha yaxshi ko'rgan. Agar men ro'molga kirsam, kampir bo'lib qolaman. Bu bola yurib ketadi deb o'ylaganman-da. Men har doim o'zimga qarab yurishim kerak. Bu bolani yo'qotmaslik uchun dirdim-da, o'sha manikyur, pedikyur, polni ayollar nima kapremont qilinsa, o'sha kapremontlarda yuradigan qiz bo'lganman. Ro'molga kirsam, men уже kampir bo'lib qolaman dirdim-da. O'sha narsa zerjivat qilardi. Keyin o'zlari xohlaganlar. Ikkalamiz bir kunda 5 mahal namozga tushganmiz. Ungacha faqat bomdod, mana shunaqa bo'ladi-ku, yoki faqat ro'zalarda namoz o'qib, tirnoqlar olinardi. O'sha sabab ularni xohishlari bilan, lekin majburlamagan. Xohishlari bilan kirganman 2018-yil 10-aprel. Hech qachon esimdan chiqmaydi. Hech qachon afslamayman ro'molga kirganda. Imon bilan nafs kurashuv bo'lib, voy, vohlik kirib qoldimmi? Yursam bo'lardi, mening yubichkalarimda degan narsalar bo'lardi. Lekin ustanovka qildim. Ro'mol menga yarashadi. Men ro'mol bilan chiroyliman degan narsani. Qalbi shunaqa xotirjam bo'lganmi? Ha. Ana boshimda korona bordi. Ya'ni haqiqatan sakinatda o'shanda his qilganman. Lekin aytaman, baribir ham imon bilan nafs kurashuv bo'ladi. O'ynaydi. Vohli kirib qo'ydim. Sochlarim chiroyli edi, figuram yaxshi edi. Kampir bo'lib qoldim, keyin narsalar kiyib yuraman degan narsa bo'lgan. Baribir ham bo'lgan. No, o'tib ketgan. Xo'sh, bir usanovkalarni zo'r qo'yib. Ha. Aliya, olinglar, o'tiringlar. Qat kelib. Olinglaringizni kutmadim. Olinglar, demak, siz svoysiz-ku. Mana shu hamma bilib qopti, shu ozgina nagliroq. Nechun? Qarang, mana savolim. Hozirgi kunda farzandli ayollarni turmushga chiqishi, hozir siz aytdingiz, qo'pollashtirish mumkin-da, no bu qo'pol gap emas, modaga ham aylandi. Oddiy. Oddiy qabul qilishyapti. Oldin g'ayritabiiy qaralardi bunga. Mana siz ikkita farzandingiz bilan yana bir yana turmushga chiqishingizni yaqinlaringizga qanaqa aytgansiz, qanaqa qabul qilishgan? Auditoriya shok bo'ldi. Ne to'liq siz auditoriyasiz, umuman Instagram portladi. Bu qiz nima qilyapti? Nimaga bizda unaqa bo'lmadi? Sochilganlar ham bo'ldi, ochiqchasi ko'rolmaganlar bo'ldi, juda ko'p g'ibatlar bo'ldi, juda xayitlar bo'ldi, juda xayitlarga uchraydi. Bu aniq ikkinchi xotin, shuning uchun turmush o'rtog'ini ko'rsatmayapti. Haligacha bor. Haligacha bormi? Ham qilsin deymiz. Zato epladilar. Вот, shuni yaqinlaringizga qanaqa aytgansiz? Men hech kim bilan maslahatlashmadim. Chunki уже
من بلردم اول ما قایسه یوله دن نمالدن باس بود که نم بلش ماست ات و من اینستاگرام فقط چرا لی حیات کرست که ما ای اوج بو من حیاتم ما ازم خلق لمن دیگه ما هیچ که منو مسئله داشته میکنیم کنیش نه آدم اکیلارم چونکی برنج تکلیف قطلردن چکن آیلا پروشینکی قطلردن چکن بولده آیم اوش برنج ترمش رو داغم اویلنب کتکندن کگن من یعنی یشگم من که او خاندان درش یشگم آیم کتمز دیگرده آب کتمز نرسه لره نمه بار اوت ده آدم لنه نمه ده بایلید بزده ببرم بار دهش نرسه آدم لنه ده بایلید اما بارا دیگن جایم یولی گیدم مز ببرم آیم میکی که بارسم اوت ده منگی خانه اجرتلگم باشقه کلنمز بارله کنیم بارله باب او یاده گی اتمسفیره او یاده جیالرم بار جیالرم ورش کیتیش بوده با برام بر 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 نیپ نیپ بوده هم تو مالله مایل گیم هم تو مالله مایل گیم بارگیر آبیاده کات خاله بیت کلم من بیت ازم بالارم کین خاله دیش وقت قینتم یخشه حتی ویدی که اتمسفر رسویم من بگم آنو خالد نه اتمسفر بوده خر دام کیت کیم کلردم ما ویدی نه کیت دام استم ده دمی کامفورتیزیم اول گیانش کامفورتیم اول گیم بولارم هم اول گیم ما خیانتم وقت اتومانو زلاتوی انسانه بیت اوشاله اشتباه تردد من گردن بیاردد ای رحمت دیم اول گی جدیم کت رحمت دیم حالی گیچه وقت ترمش کیچکش ترمش کیچکشم ماش اوزم اویم مالدم ایوال کیشه باشم بله هیچکی میاردن بیار مگه کریزیت که اگم من باشه گی اوش پر نچرمن از نوس قلب حاضر کنده تو مشوره دادم دلوا تله کردیت نه برکت امسل برکت امسل زدم قلا آلدم اوی آلدم الحمدلله سکینه بالا رم یخش میکتب نخ قوت خلاص ترمش که چکش پایتم ده شو پایت که چه من آلدم دی چیم ترم داد که همه اوش قرم داشته همه اوش تن همه اوش گپرگله کیم دار ترت نان کو ترپ کردم یا که قایسر پیلم آبردم من حیاتم کیم دار مخاکم قلش که یا که من حیاتم گذاشته لش کیش چیم حقی نیک من بونر سانه چت کاسوز نه قلدم قرارم رو شپایت قبول خلدم یهش انسان دوالرم دیگه انسان فرزند لرم بو انسانه تل واده و من البته استغفار قیانسیز استغفار استخار نمازم من کند خم میگم یا رب نم خلی من ترمش که چکش نیتم یخ ادکو نمیگی بنا قبول واده دیگه من در لکن اش نسلم حقیقتا مجک ایال من بیت بودی تیت قوی و رسلم بیت یه بیت زن جنسیتی گن نرسه من این آغرقلی نقطه میده چونکه اش سابق ترمش رو داغم سن مجرکس سن ده ایال لکی یک من اوی که کتک بگنم ده بو قنقه آغر ایال گده یده آیم گمید یعنی قزیز ایرکه ایرکه قزیز مجرک قزیز من گی خودتن گیره ده اویال مستن آنم گی گپ رگه آنم اشه نگی آن قلامه گله و ترکیه گی کت کنده من با اوش او آنکه خازر گی خاطر نبودیم من بنا اون دیگه لگی قاینن قاینتم دکزات قبر آمی گم من نباید برم اینستاگرام بار رسم لبار ویدیو لب جنالش که من ایریز قره بیت قزبلان یورپ تد رسم لتشش که مگه ما بیاد قاینن قاینتم لاتر ما خنک ایال کی سبت تصور خلیل ایال کی شخم سیزادیم سیزادیم من شون چه کی سبت لب بر آمی گم من سبت لب برگرم دو رکیچ بگم اوش بوده آرکه یول یو بگم خلاص مایل بختی بولیشتم. ما الحمدلله خازر که خالاتم ده بختی من. نمیگی ات مختمان. جنس نیستی سه شو ارکینه اول دخس کردی. خالم. عیال لگیزه. عیال لگیم استدم اشلدم. حقیقتاً. بولد ما جنس نی بولشم که ره. ماش اوی آگانم دنکه یعنی کات تمنگی گالچ با کویل ده چونکی اوی من این کات تا آرزوی من ده. گی بو گالچ کنست یعنی ارکینشی نخفسیز. ارکینش بو. کات تمام یه لیکن او پایت یان لرده ایرکی یه خدا ده ما خلا آلدم بو اوزم اچون بو یا گنم اوزم اچون ای بول ده دو آمدم من اویم بار ریمونتم یخشه غای بدن دیگه نرسن ماش پایت چونده ما دارسه چونکه اوی آلش که پولم هم یه خدا الله هم برکه بیارب اوی آل آلدم بو اوی آلش که من پولم یتمسته شما قنگی اخشب کتب قالده که من بو اوی یانه ده یوی آلشم کرده اوچ خانه اوی 45 میلیون دلار گذاه، ابو اوی نرخ کت در آغده، بو اوی آلش که آب کنن داریم وقتی پولیو، یا
yo robbim deyman de bu uyga endi ko'chib kelishim kerak edi. 1 yildan keyin pul yig'ib de, g'oyibidan degan narsani shu payt tushundim. Yetqizdi Allohim. Va mana shu uyni remont paytida rossa ham qiynaldim. Akalarim chet elda bo'lishgan stoli bilan. Ayolman-ku. Narsalarni ko'tarib kelish, erkaklarning ishini qildim de. Xo'p, hamma qiyinchiliklar o'tdi, bo'ldi, uyga ko'chib keldim. Mazza qilib yashayman endi deganimda uyimga suv toshib ketdi. O'sha bayram xo'ngirab yig'ladim. Yo robbim, men charchadim dedim de. Men charchadim. Pulim bor. Korzinkaga kirib bozorlik qila olaman. Ko'tarib chiqa olmayman. Liftimiz buzilib qolsa. Qotta-qot 4 paket noshukurlik bular. Mayli. Sen bozorlik qila olmasan ham, noshukurlik qilmagin deganlar ham bo'ldi de o'sha paytda. 9-chi tarjiga 4 paket qanaqa ko'tarib chiqamiz? Bu sizni yolg'izlikni his qilganingizdan aslida. Yana kamiga uyimga suv toshib ketyapti-da. Mam tarkitlar ko'tarilib ketyapti, pastda qo'shnilar yig'lab, baqirib chiqyapti yarim kechasi. Suv toshib ketdi, nima qilyapsizlar, qaramaysizlar. Suv o'tirib chiqyapti. Qanaq to'xtatishni bilmayman deb bitta ayolman. Yo rob, o'tiribman, yig'layapman. Ayolman. Bo'ldi. Ojizaman. Kuchsizmi? Kuchliligim menga emas, aka, rahmat dedim de. O'sha payt rostdan ham xo'ngrab yig'ladim. Tan oldim ojizligimni, tan oldim ayolligimni. Menga emas ekan kuchli bo'lish, menga emas ekan ruk bo'lish, erkakligi xos ekan deb olmandi. O'sha paytda rostdan ham tahajjudda mana shunaqa yig'laganman, dotlaganman, prav ana portlaysiz-u. G'irt shunaqa bo'lgan. Keyin bir haftadan keyin Gullol telefon qilgan. O paytda bo'lgan sovchilar, boshqa-boshqalar qo'rquv ham bo'lganda. Men o'zimga va'da bergandim. Qizlarimga o'g'adan ko'rsatmayman degandim. Nima bo'ldi endi? Shodi deganman de o'zimga. Nosh istixoralarni 21 kun o'qib, keyin rozilik berganman. Но haqiqatan ayollik fitratiga qaytganimdan keyin real jinsiyat bo'ldi. Hozir ham aytishadi, oldin boshqacharoq bo'lgandingiz. Hozir ko'rinishingiz ham ani gapirishingiz ham muloyim bo'lib qolgan. Oldin urushib ketarmisizlarmi? Yo'q, yo'q, men bitta gapirishda hozir o'zingiz gapirayotganingizni o'zida men ancha o'zgarganingizni sezdim. Ya'ni yarim kechasi, ammo bitta qo'shnilar baqiryapti-da. Ani na yordam beray deydi, na boshqa-da. O'sha yerda realni qiynalganman. Bu aslida o'zi ani arzimagan narsadek ko'rinadi, lekin shu narsalarda siz ayol sifatida yolg'iz. Uzi charchagandim de, real emotsional charchagandim. Aytadi-ya, ani pulim bor, nima g'amim bor deydi-yu. Net, unaqa emas ekan. Haqiqatda ani shunaqa holat bo'ldi-da. Alhamdulillah, polni korzinka bozor qilyapman. Ni ko'tarib chiqa olmasligingiz. De. Realni uzi charchaysiz, realni charchaysiz. Hozircha nima shukr. Voy, alhamdulillah deyman, nima bozor qilsak ham. So'ramoqchiman, mana orzuingizdagi kunlar. Orzuingizdagi kunlar. Orzuingizdagi kunlarni his qilish, men yaqinda men o'zimda shunaqa holat bo'ldi. Ko'pdan bir mashina olish xohlaganman. Va kunni keldim, mana shu yil oldim. I shunaqa kechqurun haydab ketyapman. I men shu kunlarni orzu qilganman degani to'lib ketyapti-da ichida. Buni mazasini birovga tushuntirish umuman boshqachada, bu umuman boshqacha hissiyot. Umuman ani tasvirlab bo'lmaydi. Siz yig'lashga kelmagan. Ay, mayli. Yuzlari qizarib ketdi. Lekin bu quvonch ko'z yoshlari. Konechno, konechno minnatdorchilik bu. Da, hammasi quvonch ko'z yoshlari. Demak, gapirilish kerak bo'lgan ekan. Gapirildi. Umuman tashqarida mana hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqda siz juda ham aktivsiz. Oldin ham ijtimoiy tarmoqda aktiv bo'lgansiz. Boyagani, boy savol bermoqchi edim, bo'lmadi qoldi. Daromadingiz faqat blogerlik orqasidan oldingizmi shu uyni? Shu haqida so'raydim. Mana hozir savol beryapman. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, opa nima ishlar qilmaydi? Uyam so'rashmaydi. Shunday qilmadim. Boyagi birinchi bergan ta'rifim ichida shu ham bor. Tadbirkorlik ham sizda. Business woman. Shuni hozir ko'rgan odam aytadi, xo'p, bitta o'zi yopdi. Kim yordam berdi? Tak. O'zini rasyotni oladi. Shunga sразу aniqlik kiritib ketinglar. Ha, Instagram sabab lichni brend hozir rivojlanmoqda, shadisha bo'lishimga. Bu ham sabab, katta sabab deb o'ylayman. Lekin men qiladigan ishlarim, Samir biladilar, men o'sha kelinlik xonadonimda ham mana shunaqa vaziyat bo'lgan. Nolga tushib qolganmiz, buni aytib o'raymiz. Qamalib qolgan xullas birinchi yerimda.
o'sha paytda menga katta poddержка bo'lgan. O'zim Stylish Man Baby magazinim bo'lgan. Bo'ladi-ya, hamma narsadan pul qila oladi. Klassnikida sotardilar. Klassnikida. Необычный kiyimlar, kolyaskalar, zakolochka, sumochka qizlar. Bu menimcha sizda o'zingizning qizlaringiz borligi bilan ham bog'liq bo'lgan-a, ularga zakaz qilib. Xitoydan hozir rivojlanib ketdi u. Hozir endi rivojlanib ketdi. A u paytda o'sha paytlardan men boshlagandim bu narsani. Har doim qanaqadir qo'limda pul bo'lganda menda pulni pulga urarsiz. Ha, bo'ladi-ku, onamdan, buvimdan o'tgan bu narsa, lekin barakali ayol deyiladi-ku. Hamma narsadan pul qila oladi. Mana misol uchun buvim gul sotardilar. Oddiy anaqa tuvaydagi gullardan anaqa qilardilar. Oyim uje biznes vuman bo'ldilar. Menga yuqqan bu narsa. I uyda o'tirgan holatimda ham, dekretda paytimda ham pulsiz qolmaganman-da hech qachon. Pul so'raganda berilmagandan keyin uje kuchayib ketib qolganman. Ha, bu narsaga ko'proq kuchimni sarflashni boshlaganman. Uyda o'tirgan holda onlayn biznesni o'sha 10 yil oldin boshlaganman. Ofitsial уже 8 yil oldin desam bo'ladi Instagramda. Keyin detskidan boshlangan, kattalashgan, shun bilan unga blogerlik ham mayli qo'shilgan, keyin o'zimni hayotimni olib kurslar qilishni boshladim. Oz kursda hamman tepa soch tikki bo'ladi, lekin bu kurslar men o'zimni hayotimni olib yozilgan. Bir hate qilishgan o'sha tomon bu hayotini etib berib kurs sotadi deb. Kitobda o'qib olib gapirib bergandan o'zingni hayoting bosib o'tgan yo'lingni gapirish anaqaroq-ku. Natija o'tgan tabib. Vot ishlagansiz, shu xatolarni boshqalarga takrorlanmasligini taklif qilasiz. Yangi men degan ma'nosi yangi men. Vot, undan tashqari именно mana Instagramimdan turkilar chiqib o'zi taklif bilan chiqib, hozir Turtsiyada, Istanbulda, Alanya, Antaliyada uy sotaman. I daromadim bu haqida to'g'risi men nima deydi, yaqindan tanimayman, bilaman siz borsiz, lekin yaqindan tanimayman Samiradek. Masalan, faol kuzatmayman-da. Bugun bu narsani eshitgandan keyin, "Oh" dedim. O'zbek ayollari dedim, Toshkentda turib dedim, boshqa joyi uyini sotib pul topa oladigan darajada deb juda hayron qoldim va qoyil qoldim. Rahmat. Malajiz, hammaga ham maslahat. Masalan, men biznes qila olmayman, men ijod qila olmayman. Men biznes yaxshi ko'raman. Mana opa ham yaxshi ko'radi. Hozir bu suhbat tugashini kutaman. Suhbat tugagandan keyin o'zimni taklif qilmoqchiman. Mana uy sotsam mayli, mana bo'ldi, sotib tashlaymiz. Dubayga ham chiqamiz, sekin-sekin. Chimadanim yaxshi tayyor. Otchi chimadanim tayyor. Olibdi. Kiyim yangilanadi, turaveradi. Mana biznesga juda ham qiziqaman. Har doim 24-ga faqat o'ylayman, hamma ham imkoniyatda. Ya menga yoqadi bu narsa. Pulliga blokim yo'q. Pulni men yaxshi ko'raman, men pullarni yaxshi ko'raman va yaxshi joyga sarflayman, to'g'risi. Xayrli. Keling shu joyda lifehack etib keting. Masalan, menga o'xshaganlar, pulni pulga urolmaydigan. Pulni yaxshi ko'radi, lekin pul yaxshi ko'radigan. Nima qilish kerak? Masalan, yaqinda bizda Task Cooking uylariga bordik. Ular topgan daromadlaridan 5% ni doim oilalarga, onalarga ajratar ekanlar. Men bilaman, onamga men shu pul topgan pulimdan pul bersam dedilar. O'sha menga bir necha barobar bo'lib qaytardi. Men 100% qo'shilaman shu gapga. Sizda qanaqa lifehacklaringiz bor? Menda o'zimniki, bu haqida rostdan ko'p joyda aytmayman. Riyo bo'lib qolmasin yoki maqtanish bo'lib qolmasin deyiladi-yu. Ehson qilinadi. Misol uchun 1 bersangiz 10, 10 bersangiz 100, 100 bersangiz 1000 keladi-ku. U kelish uchun emas. At dushe mana bu kurslarimizdan, uy sotganimizdan o'sha foiz chiqarib ajrataman. O'zimizga yordam qiladigan oilalar bor. Bu katta mani plusim deb o'ylayman. Menimcha shundan baraka menga. Ikkinchidan ibodatlarimiz, uchinchidan har doim menda ustunovka bor, bu psixologiya. Qancha ko'p ishlatsam shuncha keladi degan ishonch. Ishonch bu. Yo, menda ham shunaqa har doim. Bog'lanib qolmaslik. Bog'lanib qolmaslik. Kamayib qoladi deyish kerak emas. Qancha ko'p ishlatsam shuncha ko'p keladi deyman-da, bilmayman, bu ustunovka menda juda zo'r ishlaydi. Bizning xonada ikkita qiz bor, ismligini aytmayman, o'zlik ko'rsa o'zini tanib olishadi. Oylik yaqinlashganda pul qolmasligi tabiiy. O'shanda shunaqa asabiylashib ketadi-da, tirs-tirs-tirs bo'lib qoladi. Aytaman, erimga o'xshab ketdi. Erim, rostdan ham pul bo'lmas.
bo'lmasa erkak kishi endi bizda ayollarda unaqa emas, biz bilamiz, bizdan suyanchimiz bor, lekin erkaklar juda ham asabiy bo'lib qoladi. Sababi ularda ozgina pul kamaydimi yoki hali xomchoti to'g'ri kelib qoldimi asabiylashib boshlaydi. O'tdan bo'lib mas'uliyatlilar, san, ishda bolalari bor, bolani kasal bo'lishi bor, sizlarni qorningizlar ochishi bor. Men xo'jayin nima aytadilar-ku, bolalarim har safar aytadi. Ada u bu hayvon boqaylik, men uchtasini boqaman. Men uchtasini boqaman. Uchtasini boqib olay oldin, o'zim ko'nglimdagidek boqib olay, keyin hayvon boqamiz. Aytdim. Siz va hayvon bo'lmaysiz. Sen ne battarsan? Hayvon tushunadi meni dedilar, lekin sen tushunmaysan. O'shanga erkaklarda mas'uliyat bor-da. Mana siz aytasiz, qancha ko'p ishlatsam shuncha keladi, lekin siz baribirga o'ylamaysiz-da ishlatayotganingizni. Erkak kishi uni o'ylab, o'sha aytgandek hammasini hisob kitobi bor. Miyasi shunaqa joylashgan bo'lsa kerak-da, ish ustida. Ularda har doim kutilmagan holat bo'lib qolishi kerak emas. Albatta, boshqacha. O'shanga mana qancha ko'p ishlatsanglar, shuncha ko'p keladi. Erkak bor ishlatdi. Siz ham bor. Mana hozir aytdingiz-ku, Niumi kursimni gapirganlar bo'ldi deb. O'zi umuman ijtimoiy tarmoqlardan sizga keladigan tanqidlarga qanaqa qaraysiz? Ular bilan qanaqa kurashasiz? Oxirgi 2-3 yilda mana o'z ustimda ishlaganimdan keyin zo'r ustanovka bor. Menga buni yaqinda bitta qiz formirovat qilib berdi. Har bir negativ yozgan opa-singillar bizani bo'lajak o'quvchilarimiz. Ya'ni har bir xeyterlar bizani bo'lajak o'quvchilarimiz. O'sha xeyterlarning o'zini abidasi bor, qanaqadir travmasi bor, qanaqadir xafagarchiligi bor. O'shalarni o'stirsak, biz yaxshi, sof, ekologik fikrlaydigan insonga aylanadi. Lekin bungacha men aytdim-ku, mana erkakshoda ana juda urushqoq qiz bo'lganman, emotsionallikman, ko'rib turibsizlar, yig'lab yuraman, kulaveraman, yaxshi ham ko'rib ketaman, rostdan shunaqaman, emotsionallikman. I jahlimam tez. Tez xursand bo'ladi, ya'ni tez quvonadigan insonni jahli ham tez bo'ladi. Uni ham ko'tarib bilish kerak, bu balans. Tez xursand bo'ladimi, tez jahli ham tez. Vot. Oldin shunaqa edim. Har bitta hater bilan urishardim kommentariyada. Keyin sen bu yoqqa o'tgan, lichkaga o'tgan deb lichka adabini berardim. Rosa. O'rtog'imiz o'zi. YouTube'dan kim kommentariya yozsa, hammasi bittalab javob berib chiqyapman. Uchinchi intervyuni chiqqan birinchi kuni hammaga javob berib chiqaman, u yog'iga uje javob bera olmayman. Vaqt yetmaydi hokimlarga. Nimagadir mani kommentariyada hamma yomon ko'radi. Va ishonasizlar, sizlar menga kuch beryapsizlar. Tuitsa spinu deydi-yu. Da, vashi maza qolmam, unaqa aniqa yo'q, hamma erinmasdan javob berasizmi, bittasini so'kudim. Voy, siz so'kmang, so'kaman. Bilaman, chunki mani og'zim bor, tilim bor. Ishlaganman, o'rganganman. Lekin bu komment, yomon kommentariyalarga bu ham bir reaksiya-da, bu ham bir zashitda-da, aslida. Chida berish ham oson emas. Chida berish oson emas, to'g'ri. Aniq ko'yingiz og'riydi, dilingiz og'riydi, lekin oldingidek emasman. Lekin mana shu to'yim paytida juda ko'p hamma psixologlarga o'sha payt tosh otildi o'zi. O'sha payt menga ko'proq tosh otildi. Ya'ni meni to'yim arafasiga to'g'ri kelib qolganiga profil ochildi meni nomimdan. Kimligini bilaman. Va bu birinchi marta emasdi. Ha. Mayli. Bu ularni o'zligini naqasi endi juda kutishmagan ekan meni turmushga chiqishim. Ular og'ir deydi bu narsaga. Og'ir deydi, hazm qilisha olmadi. Lekin o'sha paytda hamchi turmush o'rtog'im, onam va albatta ibodatlarim meni ushlab turdi, chunki yomon bo'ldim. Rostdan vigaraniya bo'ldim. Hech narsa bo'lmadi desam yolg'on bo'ladi. Haqiqatda menga yomon tegdi. I mandan ham ko'ra meni o'sha payt to'yim bo'ldi, o'rtoqlarimga napadeniya bo'lgani ham yomon bo'ldi. Ularni Niumi kursimda o'qigan o'quvchilarimizning videosini ham chiqarib hate qilishni boshlashdi. Men uje bunga chidab tura olmadim. I faqatgina Allohga kifoya qildim. Bilaman, kimgadir yomonlik qildingizmi? O'zingizga ham jizn bumerang. Oldin 40 yilda qaytgan bo'lsa, hozir sirasi qaytyapti. O'sha payt qaytganlarni ham eshitdingizmi? Qaytganlarni ham eshitdim. Blogerlikning pluslari ko'p, bilamiz. Lekin minuslari chidaganga chiqasiz. Mana hozir men shuncha blogerlar bilan suhbatlashib shuni bildimki, agar siz kuchli bo'lmasangiz, juda tez sinib qolarsiz. Juda tez. Hozirgi kunda bloger bo'lish ham oson ham. Oson. Oson, juda oson, lekin uni ushlab qolish bu juda qiyin.
hamma aytadi insonda bunga kuch, vaqt talab qilinadi, kerak bo'lsa pul talab qilinadi. Odamlarni yo'q joydan bloger bo'lib qoldi degan narsani ko'rishga odatlanishgancha ungacha bo'lgan narsa u telefonni kadrini orqasida qolgan. Minuslari haqida ham bir gaplashaylik. Bitta ko'tarilishyapti-da, yo'q bo'lib qolganlar esa ko'p. O'sha narsani ushlab qolish qiyin. Minuslari hayotlar. Birinchi navbatda, ikkinchi navbatda haqiqatan agar oilangiz poddержка qilmasa, yaqinlaringiz, ayniqsa turmush o'rtog'ingiz to'g'ri tushunib qabul qilmasa, qanchadan qancha oilalar ham buzilib ketyapti-da. Albatta. Daje menga ham aytgan, bu Instagramni tanlab ketdi deb chiqarish, chunki boshqa mandan minus topisha olmagan o'sha oila hozirgi kunda o'zligini shunaqa o'zligini tinchlantirishadi, boshqalarga oqlashadi. Bu oilasi emas, Instagramni tanlab ketdi. Instagramni tanlaganimda men вообще turmushga chiqmasdim, esingizda bo'lsa, u Odnoklassnikidan chiqqanmiz-ku. Instagram umuman aloqasi yo'q mani birinchi oilam buzilishiga. Ular o'zini shunaqa deb aldaydi. Tinchlantirishadi. Tinchlantirishadi, ha. Minuslariga keladigan bo'lsak, agar me'yorni bilmasangiz, bolalar tarbiyasida ham katta minus, chunki postoyanno ertalabdan kechgacha telefonda o'tirsangiz, bolalarga men endi uzr, haqiqatda aytaman, o'ris pat odatim bor. Ko'raman, ani jim turgan, men joylab olay deydigan o'rtoqlarim ham bor-da. Anaqa gapirmay turgan niyat u bolaga, ayniqsa farzand tarbiyasiga baribir men taqalaman. Farzand tarbiyasiga vaqt ajratolmay qolish ham mumkin. Ko'proq misol uchun o'ylashingiz mumkin-da, agar men bloger bo'lmaganimda bolalarimga nyanya qarab o'tirmasdim, o'zim qarayirdim. Mana shu joylar ham bor. Demak, aybdorlik hissi ham bo'ladi. Aybdorlik hissi juda kuchli. Juda kuchli. Lekin bu ishingizni qilmaganingizda ham hozirgi sharoitlar bo'lmasdi. Hamma narsani plusi bo'lganda, minusi ham bor. Keyin sizni blogerlikda giflaringizni tanqid Mana mamnaqa bo'lgan, yaxshi bo'ldi. Mana shu savolni berganingiz. Bu naqa narsada bitta mamas boshqa blogerlar ham tushgan, prodyuser aldab ketadi. O'sha obishat qilingan summa yoki o'sha qo'yilgan sovg'alar prodyuserlar bilan qilinadi-ku o'zi aslida. Mamnaqa beramiz deb ishontirishgan mana pul bizaga tushmaydi. O'sha blogerni agentstva deydimi, nimalar? Agentsiyalar bor-ku. Ha, hozirgi kunda jurnalchilar yopilyapti. Vot o'shalar keling birga gif qilamiz deydi va taklif bildiradi. Shun bilan bitta o'shnaqa givim katta anaqa bo'lgan, menga minus bo'lgan. O'shandan keyin ahamiyat bergan bo'lsam, umuman gif qilmayman. Chunki yaxshigina ta'zirimni yeganman, ha. Yo'q bo'lgan. Mashina obishat qilganmiz, mashina yo'q bo'lgan. Ular ham yo'q bo'lib ketgan. Hech qanaqasiga siz izohlab ham berishga harakat qilmadingizmi? O'zingiz zapravda o'tirayotganda ham bo'lar edi bu tarafdan. Chunki haqiqatan aldanib qolganman. Mani aldab qo'yishgan, lekin kichkina eng qizig'i kichkina sovg'alar berilganda, kattasi berilmagan. Homiylar davolni bo'lganmi shunda? Homiylarga garant oqlangan. Giftni agar bilsanglar, podpischiklar qo'shiladi-da, keyin gift tugagandan keyin otpiska ham bo'ladi. O'shanda bir ikkitasi gapirgan. Otpiska bo'ldi, lekin garantdan ko'pini qilib berganman men. Prognozidan ham oshiq qilib berganman. Nu yaxshigina ta'zirimiga. Nu o'shanda hamchi Alloh meni asragan deyman. Babi, giftlar halol, halol emas, bir narsa bo'ladi, menda ikkilanish bo'lardi. Qanaqa ekan shu dirdim-da. E shun bilan bittagina ta'zirim edim, polni tochka qo'yildim. Haligacha shunaqa dars bo'lgan. Katta dars bo'lgan, no neprijatno haligacha shunaqa gap-so'zlar yuradi-da. Bu yerda bizda o'sha o'z nima deydi? Prodyuserlarmi, kim organizatorlar aldaganini ko'pchilik bilmaydi-da. Mana hozir blogerlik haqida Samir yuqorida aytdi, zet blogerlardansiz. Hozir boshlamoqchi bo'lgan blogerlar ham bor va ko'pincha ular giftga pulini tikadi yoki bo'lmasa hozir Instagramda masalan reklama sotib olish mumkin. Mana bloger sifatida ko'tarilmoqchi bo'lgan blogerlar nima ish qilish kerak? Avvalo направлениясini tanlab olish kerak. Yo'nalish bo'lishi shartmi? Yo'nalish bo'lishi o'ylab ko'plar lifestyle qilib ham olib boryapti, yo'nalishi bo'lmasa ham nima qo'yuradi? Mana misol uchun men o'zimni yo'nalishim bor, lekin baribir ham shadish o'zi kim deyshadi-ku, haligacha bitta savol bilan javob berib bo'lmaydi-da. Lekin hozirgi kunda bloger bo'lish oson. Qaysi
har qanaqa sohada o'zini sinab ko'radi, lekin baribir o'zini yo'nalishini topib oladi. Bunda qarasanglar hamon o'zini pocherki bor. No, mana shu giflarga qatnashish, ayniqsa qat garantiyalarga maslahat bermayman. Hozir Instagram shunaqa aqlliki, Instagram yangi ochilgan profili o'zi ko'tarib beryapti. O'zi shundoq ham reklamalar sizlar juda zo'r. Va tez o'zgartiradigan bo'ldi. Tez o'zgartirib ketdi. Men ham tushunmay qolaman yanagida. Qanaqa tushunib olasiz? Mana demoqchiman, masalan, ichkaridan bilasiz-ku siz Instagramdan. Masalan, endi boshlamoqchi bo'lganlar bu narsa qanaqa razbor qilib olasiz ichki algoritmlarni? Men o'zim statistikalarimga qarab, chiqargan publikatsiyalarimga qarab o'zim tushunib olaman. Ana Instagram algoritmi yoki mana hamnaqa o'zgaribdi degan narsaga hozir uje qisman qo'shilmayman. Chunki kimdir post chiqarsa ertalab yaxshi bo'ladi, kimdirda kechqurun. Men bu soatda chiqarsa yaxshi bo'ladi, men bu soatda. Niyat unaqa emas. Ha, men bu publikatsiyadan mashuncha odam qo'shildi. Men bu videoyni mashuncha sekund ligini faqat ko'rishdi degan juda zo'r ishlayapti-da hozir. O'shandan faqat apprediliyat qilish mumkin. Qaysi tema zo'r ketyapti. Mana hammani o'zining auditoriyasi bor. Menda o'zimga o'xshagan ana erkaklashib ketgan ayollar ayollik fitratiga qaytish jarayoni bo'yapti-da hozir. Chunki eslasangiz Samira boshida o'sha blogerstva, anaqa TikToklar rivojlandi, nimadirlar bo'ldi-da, ayollar polni o'qidi. Seminar, trening, hamma narsaga info biznes bizaga kirib kelganda hamma chunki qo'ydi-da. Chunki bizani ayollarimizga yetmayotgan narsa edi-da, qo'pol qilib aytganda ochdi, o'shani yishni boshlashdi va bu yaxshi tomonga zo'r bo'ldi. Ko'pchilik shuning orqasidan o'zini tanitdi, uyli bo'ldi, menga o'xshatdi, mashina boshqa-boshqa bo'ldi, lekin charchadi. Ana bo'ldi. Lekin tezam charchab qolishdi. Tezam charchab qolishdi. Mana shu tezlik aytmanmi, bittada ko'tarilib tushayotganlar ham bor-da. Shuddaki, ana ayolligini tan olib, ayolman-ku, Alloh menga beradi, g'oyibidan beradi degan ishonch bo'lishi kerak ekan deb o'ylamayman. Hozir meni atrofimda xuddi shunaqa ayollar-da. Ana erishgan nimagadir, уже ana объём kattaligidan rastiratsiya qilib qo'yadi-da, уже eplolmayapti. Endi kuda dalishi. Bo'ldimi, ayol bo'lgim kelyapti. Nima qilay, mana jensenday bo'lgim kelyapti, deyotganlar bor. I mana ko'pchilik baribir o'zimni yo'nalishimda taniydi-ku. Yaqinda 25 plusni boshladim-da. Buni ham hayit qilishdi. Siz zinoga chorlab olasiz deb. Katta-katta bitta bloger bor. O'zimda o'ylab qarsa, Instagramdachi nima siz katta proyekt qilmang? Hammasi xayr. Hammasi nimagadir xayr bo'ladi. Mana hozir Instagramda ko'rdik, yaqinda. Mana masalancha hamma ko'rdim. Bir hamkasbiz bilan ochiqchasiga, hamkasbiz yordamchilarining ochiqchasiga jang kechgan bo'ladi. Mendagi javoblar qaytarildi. Sudgacha bordi va sud nima bo'ldi? Oxiri. Oxiri men tomonga hal bo'ldi. Men buni u inson PR qildi. Lekin tan olish kerak, biz sizni ham PR qilyapti deb o'ylaganlar bo'ldi. Ha, menimi? Ha, meni haligacha shunaqa deb o'ylashadi. Sababi biz hozir uje Instagramda nimaga ishonishni bilmay qolamiz. Hammasi PR. Hammasi PR bo'lib chiqyapti-da, shunaqa ishonarli darajada rol o'ynab berishyapti. Shaxsiy brendni kuchaytirish uchun odamlar nimalar qilmayapti-da, hamma narsaga tayyor. Va holanki mana men ochiqchasiga tan olib aytaman, menga ko'rsatganida, men sizni ham, u tarafni ham ko'rsatganida mana hammamiz o'tirdik, mana ko'rsatishdi. Voy qara, hamma bular o'tirib ishonib aytadi. Nimaga unaqa bo'yapti bo'ladi? Men shuni aytdim. Men hech ko'rmayman ham, qaramayman, bu PR dedim. PR dedim. Menimcha dedim, ikkala o'lisi hamdan kurs chiqarishyapti dedim. Men shuni chiqarishni oldin ham bo'ldi. Men shunaqa dedim. Keyin qarasam, chuti seriozlashdi, seriozlashdi, unaqa bo'lmadi. Yo'q. Уже машин хайтлардан кейин мен юристим бор. Мен мисал үчүн курс кылсам, недвижимость болсам, ҳамма нарса боюнча документтерим, налогларым жойда. Ачыкчасыга яблаша алмайм, юристим ам бор да. А, ҳозирги кунда хайтерларга билас, канун чора көрүлөтту. Даже канун чыкты. Алда жок иде бунака канун. Бирөөнүн суратын таркатыш мүмкүн эмес, шахсиятыга тегиш мүмкүн эмес, хатта ки ижтимаий тармак аркылы ам шахсия тегиш мүмкүн эмес. Айна, оша нарсаны макшап, юристим айттылар. Майли пиар қуаты дей, менге плюсы, енді блогер сифатыда ойласаңыз, менге плюс. Чорный пиар тоже пиар дейді. Кейін юристен айтылар, "Йо, ану, машинаға қылды, индамай кеттіз, лекин бунысыға индамай кетмейміз, Шодиона" дедилар, чунки хеч қанақасыға бұл сізді доказательство бере алмайды. Бізде названиесі бір хил болып қалды, де. Лекин брендинг томонидан қарағанда, уларники гармония болса, меніки harmony. Буквалары катта ахамиятга эга-ку, ҳеч нарсани доказать қила олмайди, босамиз деди юристим. Шун билан анақа қилдик, охири нима бўлди? Охири мен юттим, табиий. Мана видеоларим, мана расмларимни қўйиб, нотўғри ахборот тарқатганман ҳақимда ва суддан кейин нима бўлди?
katta shtraf u qiz to'lashi kerak edi. U qizni bilganim uchun yolg'iz ona, ikkita o'g'li bor, shundaydagi insonmiz, uni uriviniga tushmasdan kechirdim. Sudda etdim. Sud nima qilamiz? So'zsizga degan, men bu qizni kechiraman degan, hamma hayron qoldi to'g'risi. Chunki men boshida shunaqa noto'g'ri ayblov bo'lganiga, ani prem bo'ldi. Ha, anaqa shtrafini to'lasin dedim-da. Keyin o'sha payt ba'bir ayolligimga bordim, insonligimga bordim. Mayli, bunda hech qachon afsuslanmayman. Shunda u qizam kutmagandi bu narsani, chunki ha, shadisha meni shtrafga tiqadi deb turgan paytda men shunda kechirib bordim va xayrlashmadim ham, hech narsa demasdan, indamasdan chiqib ketdim. Yo'lda turmush o'rtog'im bilan ketayotganda yig'lab telefon qildi shu qiz. Kerak bo'lsa auditoriyadan kechirim so'rayman. Murojaat qilaman. Menga bunaqa PR, bunaqa anaqa artistlik kerak emas. Agar kerak bo'lganda o'sha qizga majbur qilardim men. Instagramga chiqqanda qanday meni yomonlagan bo'lsang, endi oqila bergin dirdim. Menga bu narsa kerak emas. Alloh bilsin. O'shandan keyin agar men u qizga ishtirof to'latganimda hamchi hozirgidek xotirjam emasdim. Ichimdan vijdonim qiynalib, voy, o'zi yolg'iz ona edi, ikkita bolasi bor edi, bekor ishtirof to'latdim. Alloh kechiradi, biz kimmiz debchi, va bir ichingiz yerdingizda. O'shaning uchun endi bu yog'iga hayit bo'ladigan bo'lsa, biz yuristim bilan polni qonuniy chora ko'ramiz. Bir xil yana anaqa terapiya ham deyshadi. Bu yozib yuboradi dedim. Ha, to'pi to'g'ri. Ha, o'rtoqlar anaqa savollarimiz tugab qoldi-da. Oxirida ikkita savol. Osh bor. O? Va jibilni dedim. Osh bor. Osh hozir qilaman. Osh ham video bor edi bari. O'z qo'llarim bilan deydi, hozir masalan kulyaptilar. Chunki mavlaga kechetdimki, aytdim biz sizni yuzga mehmonga boramiz, dedim bizani ko'rsatuvimizdan konsepsiyasi bo'yicha siz bizga dedim osh qilib berishingiz kerak, osh qilib kutib olishingiz kerak, sababi bugun payshanba, ertaga payshanba dedim-da. Aytdilarki, Samira siz osh qilsangiz-chi dedim. Men bilmayman, menki kelmoqchi. Men va oshxona. Ikkalamizga qarama-qarshi. Samira qo'shuv oshxona barobar do'st emas. Dushman emas. Minus marfi deydi. Shodiyona, men ham bilmayman desam, men ham bilmayman dedilar. Men aytdim Aliyaga, Aliya, ular bizani osh qilmasdan kutib olar kelib. Alfredo qilib beraydi deyapman. Alfredo ni chetda o'tkazib yubordilar. Ana shu. Tegilar qildilar. Aliyaga telefon qildim. Aliya, Alfredo qilib beraman deyapsan. Samir uni nima dedi? Makaron bor-ku. Chunkimni oldin gaplashganmiz aytdim-da, bo'lsa bo'lsa osh o'zimiz olib boramiz dedim-da. Ular qanaqadir bir shirinlikmi nimadir qilsalar, men o'sha shirinlikka xayolim ketdi-da. Alfredo nima edi, nima edi? Makaron bor, past dedi. Shu qilib beraman dedim, dedi bu. Ha, bo'pti, mayli, unda Samir nima bo'lsa bo'ladi. Ya, men hozir olyapti. Ko'zingizni. Men osh yoki mashinaga olib kelsammikin? Yo'q, boramiz oshxonangizga. Yo'q, osh bor. Qozon bor, lagan bor. Lagan bor, chiroyli, chiroyli. Anaqa svet yoqib yuboring, ukam, shunda, ikkalasini. Men o'sha sezonga chetdan nimadir. Osh bor. Osh chumol konteyner ichidami? Tadam! Yaxshi qo'ydi. Biz kutgandik, bilgandik. Mana mana anaqa bor. Nima edi osh markazi nomi? Ha, aytmayman. Salom qilasiz. Baraka topinglar, qo'linglar dard ko'rmasin. Men qildim, men qildim. Anaqa uzumini qozonda. Glavnisi qozonda. Laganlar bor. Salatlari ham bor. Qo'shib-qo'shib hajonlanganimda voy o'zim o'rgildi. Idishlarni qaraylasa qo'y. Demi Alfredo emas, osh kerak. Birovning orqasidan gapirishmas, lekin gapirish kerak. Tayyor osh olib kelib ham, osh qildim deganlar bo'ldi. Kerak. Lekin mana Вообще бу ям лайфхак issiq turish uchun qaranglar, bundoq yopib qo'ysangiz sutrar ekan. Alfredo dodasi. Ana. Makaron. Endi xafa bo'lmaysizlar, xo'p? Yo'q, hech xafa bo'lish yo'q. Bizlar oilasiga kirmaymiz. O'tiringlar. Bugun osh yemasdan ketamiz deb o'yladik, yetkanmiz. Somsa ham yetkanmiz. O'tiringlar. Hozir obed qilib olamiz. Shajisha o'z umuman
payshanba kunlari uyda osh pishadimi yo'qmi yoki osh yeyishni sizga ham farqi yo'qmi? Yo'q, men kun tanlamayman. Masalan, uchun o'tgan kuni xo'jayinimlar bilan tushib, yarim kechasi 10 da yeb keldik. Nega osh qilishni bilmaysiz? Qo'rqaman. Ha, bo'shashib qoladi yoki tirik bo'lib qoladi. Keyin qozonimiz ham ja unaqa yaxshi emas ekanda, ya'ni o'zbekcha takoy qozon olishim kerak ekan deb o'yladim, chunki o'tgan safar o'xshamay qoldi oshimiz. Lekin rostdan ham mana boshqa ovqatlar, men zo'r ovqat qilaman deya olmaymanim, lekin oshdan qo'rqaman to'g'risi. Yaxshi. Siz psixologiya bo'yicha shunda oliy ma'lumotli psixolog. Diplomirovanmi? Kurslamasi, masalan, bir xil kurslarda o'qib sertifikat olib psixologman deydiganlar bor-ku. Sizda qanaqa? Menda ham kurslar, i menda ko'proq chet ellik edi, международный. A, o'zir. Oy, uzrga biz buni deb o'yladik. Международныйлар бабир ам евро-ку, улар анақаси. Бизга баби ўзбекчилик анақа ўзимиздан шариатимиз, менталитетимизга мослаш учун баби бу ёқникида ҳам ўқидимма. Чунки яъни золотая серединасини олиш керак-ку. И педагогист ҳам битириб, дипломим бор, гувоҳномам бор, психологлар ассоциатсиясидан ўтганман, рўйхатдан. Ҳаммаси зўр, ана. Консультатсиялар ҳам ўтасизми? Бошладим. Xohlamasdim, lekin boshladim. Nega blokingiz bo'lgan? Ha, nimagadir ham da. Men bu odamlar katta auditoriya bilan ishlashga qo'rqadi-yu, menda naborot kattalar bilan mazza qilib ishlayman. Sahnada katta bo'lganim uchunmi? Men bu face to face, tat-tat ishlash yoqtirmasdim, yoki menga zerikarlikmi? Ko'proq qaysi muammo bo'yicha kelishadi yoningizga? Именно masha, ayollik, ajrashish. Chunki o'zingizni ko'rib, o'zingizdan o'zingizni bilganlar. Men shu turmushga chiqqanimdan ko'rsa, ko'pchilik ayollarda-chi uni yengil nafas olish boshlandi. Оказывается, можно. Mana Sitorani ham qaray. Qancha ayollarni anaqasi ochildi-da, baribir ham jilaniya yana bor ekan, hayot to'xtab qolmas ekan, beva qolganlar bor, ers qolganlar bor-da. Shu bilan hayotini tugatib qo'yganlar ko'p-da. Siz hozir New Way'da praktikadan ham anaqa qilyapsiz-a hozir? Tugatdim uni. Yengil. Ha, oxirgi dars bo'ldi, Pariz Dupaniki, o'sha ekzamen topshiramiz, yana bitta sertifikat bo'ladi. Maftun ayladı mana, qadamları mana, niyohları mana. Qaddi qomati, güzel qomati. Qaddi qomati, mayda mayda qadamları tak tak. Çak çak, çekene yorum mana. Tak tak, taki taki tak tak. Çak çak, çekene yorum mana. Ofadı canım mana, aladı canım mana. Çak çak, çekene yorum mana. Tak tak, taki taki tak tak. Çak çak, çekene yorum mana. Ofadı canım mana, aladı canım mana. Uzunlanıp koyuram. Madem hizmet demen. Rahmat. Uzur. Savora qildim. Anaqa. Nimaydi, men mevalardan bemalol olib o'tiringlar. Mana Samir. Shu. Yab kelganda gapirib olay. Eng mazza qilib yegan oshim Tasko Kinodrapanikida bo'ldi. Zavr anaqa farg'onacha qildilar-da. Ha. Pishma. Voy, mazani yomonini. Shanga. O'zingiz. Hozir men choy damlab keling. Qanaqa choy? Yashil choy. Damlamoqchi edim, men choyni topa olmadim. Qur choylarni topa olmadim. Anaqami? Zelenoy или chorny choy? Zelenoy ko'ringlar. Ha, yoshimizda hozir zelenoy. 30 dan keyin zelenoy ichadigan bo'lib qolar ekan. Mana shunaqa ertalab ishga tamam. Chunki o'zim o'g'lim anaqa salat qilib ketibdi. Vay. Buni ham o'zlar qilganlar, tuzlaganlar. Voy, конечно, o'zim tuzlagan. Mana hal balkonga chiqdim, kelganimda shuni bochkalarni ko'rdim. Pomidorlar ham o'zim bog'imdan. Biz boshlab yubordik. Bemalol. Vashi, hozir endi suhbat oxirida yetadi. Nima rejalaringiz bor? Shu siz parniklarim bor. Pomidor bodring ekan. Uni mana bilasizlarmi, hozircha hozirgi kunda ekspert yo'lga qo'ymoqchiman-da. O'rtoqda tomodan uchib turganda yeb olish kerak. Yomayotganda qancha, to'g'rimi? Yoqimli ishda hali. Andijonda konsulmagan. Yo'q. Angina vaqtimiz bo'lganda men savol berasam bo'ladi. Nima kanitalar faqat meni yomon ko'rasiz. Buni nima yomon ko'rmaysizlar? Nima buni? Bu ham yedi yo'q degan.
shunaqa bo'ldi. Rusichi hamma meni Instagramda tanidi-da, YouTubeda meni tanimaydiganlar yozadi. Meni tanidiganlar atak yozib qo'yibdi-da. Samira prosa bilmaysiz-da, rosa yaxshi qiz u deyshtdi. Somsadan olaman. Sanja pak stupligi somsa olaman, sig'di. Davay, davay, davay. Almardan olaman. Bize de uşağını sonra bir açıp dedi. Ben aybımla tanımasla gibi bu kalı. Zor kızla bir şey. Özü profili hem yapı o. Fakat ayolla ucu doğrusu. Gene çarpayım. Uyumda bir tek hemçeli gibi var. Pilem yok değil. Hmm. Oluşum gerekiyor. Hozirgi kunda siz nima ishlar bilan bandsiz? Nima yengilliklar yaratyapsiz? Auditoriyangizga. Hozirgi kunda yangi proyekt, именно o'sha o'zimni og'riqli nuqtamni o'sha proработка qildim, olib chiqmoqman 25+. Hayitlarga uchragan bo'lsa ham baba qilaman bu narsani. Siz tayyorsiz hayit. Menga tayyor. Chunki hayit sizni shunaqa pishirib-pishirib turganki, o'sha sizni hech narsa o'sha ortiga qaytara olmaydi. Naborot, menga ana motivatsiya beryapti-da. Gaz bosishimga sabab bo'ladi 25+dan. 25+dan nima bo'ladi? Nimaga 18+ emas o'zi? Nimaga aynan 25+? Ko'pgina ayollarda aprosnik qilganimda 25 yoshdan keyin nima bo'ladi ayollarda desam, anaqa juda yomon narsalar yozishganda, ya'ni hayotda anaqasi og'ir paytlari deb. Endi o'zim ishlaganman, tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, ko'pgina ayollarda, mana ayolimizda 25 yoshdan kelgan kasalliklarda o'zidagi, masalan, mioma, kista, balobattar, hozirgi kunda agar abidasi bo'ladigan bo'lsa, erkaklarga nisbatan saratonlar ham ko'p-da. Bu narsa psixologik tilda aytganda, o'sha erkaklarga bo'lgan nafrat. Undan tashqari 25 yoshdan keyin ayolda bizda O'zbekiston miqyosida oladigan bo'lsa, o'sha turmushga chiqib, 2 ta 3 ta bolali bo'lgan bo'ladi, postrodovaya depressiyadan qiynalayotgan bo'ladi. Yoki 25 yoshdan keyin o'sha turmushga chiqqandan keyin er-xotin munosabatlarida ham o'sha seriy boshlanadi, rang-baranglik yo'qolishi boshlaydi sekin-sekin. 30 yosh krizisi boshlanadi. 25+ kollagenlar ham, masalan, olib qaraydigan bo'lsa, vitaminchiklar 25 yoshdan keyin o'sha ichilish shart deyshtdi-ku. Ularni ham to'g'ri tanlash. Kimgadir foyda beradi, da, kimgadir foyda bermaydi. Umuman ayollik nafosati. Именно 25 yoshdan keyin agar o'sha turmushga chiqmagan qizlar bo'lmasa agar, turmushga chiqib 20 yoshda o'sha bolali bo'lgan bo'lsa, ayollikni ozgina unutib qo'yganlar bor. Hayotga qiziqish qolmaydi. Ha, hayot shunaqa-da, bir xilli rutina, yolg'izlik his qiladi. Eri bo'lsa ham ersiz yashayotgan ayollardek his qiladiganlar bor. Yana klimaks davri bor. Klimaks davrini ko'pchilik necha yoshdan deb o'ylaydi? 35 yoshlar ekan. Albatta. 35 da ham, 35 da ham. Daj 18 yoshli qizlarda ham klinik stavr bor. Men 5 yil oldin so'raganimda statistika ancha yoshlarganini aytishgan edi. Sababi bizning ishxonada bitta ayol o'sha payt 32 yoshmidilar klinik bo'ldim deganlarida men shok bo'lganman bundan 5 yil oldin. Men hayron qolganman 28 yoshda edim. Klinikni biz 45 dan keyin deb eshitganmiz edi. Sami yo'q, keyin men endi juda qiziquvchan qizman. Keyin statistikani qiziqqanimdan keyin bu juda yosharganini aytishgan. Bu jinsiy hayotda to'g'ri yo'lga qo'yilmaganiga ham bir tomondan bog'liq. Bir tomondan bog'liq. Ruhiy holatga ham bog'liq. Mana mana shunaqa narsalarni biz 25 plusda polniy ochib beramiz. Ya'ni anti-age bor. Hozir bitta ginekologim, endokrinolog va preventiv vrachim borlar-da. Три в одном ular. Bitta inson Zulximorova o'shalar bilan men doimiy ishlayman, sog'lig'imga qarayman. Misol uchun ayollarda soch to'kilishi, ayniqsa COVID-dan keyin hozir tez qarishan bo'lyapti-da. O'shalarga misol uchun endokrinolog qarasa, ayollardagi kasalliklar ginekolog qaraydi va anti-age o'sha erta qarishni oldini olish borasida ham biz o'sha kursda bermoqchimiz, chunki informatsiya kamda bu borada. Yoki o'zbek tilida informatsiya kam. O'shalarni ingliz tilidan ham perevod qilaman, ruschadan ham perevod qilaman. O'zim hayotimda qo'llab natija ko'rgan
misol uchun ma'lumotlarim bilan bo'lishmoqchiman va undan tashqari seksolog, intimniy gimnastika bo'yicha va vrachlarimiz bilan birga proyekt qilaman. Intimniy gimnastikani ham ayollar faqatgina kegil mashqi deb o'ylaydi. Yo'q, uni foydalarichi? Apushenie matki bor. Apushenie mochovoy puzuri bor bizda. Bizda hamma apushenie matkani biladi-da, lekin mochovoy puzuri bilmaydi. Именно shu mashqlar orqali yana hozir juda ham aktual, ani toraytirish bo'yicha faqat aniq operatsiya yoki lazer qilishlatida usiz zam qisi bo'ladi. Kegel mashqini bajarish kerak. Kegel mashqi faqat siqib qo'yib yuborish emas, u glubokiy mushtlar bilan ishlab sog'lig'iga ham foyda. O'sha narsalarni menimcha O'zbekistonda bunaqa proyekt yo'q shekilli. 1 yildan beri o'ylayotgandim-da. I shuni hammasini ham sog'liq tomonidan, ham fiziki tomonidan, ham psixologik tomonidan seksologimiz ishlab beradi. Seksolog deganda ham sharmanda uyat nima deyapsan deydi-da bizda. Ilmiy tomonlamada. Chunki sababi menga hozir zo'ravonlik ko'rgan qizlar, ayollar ham yozishyapti-da. I yoshligida ay amakilari tomonidan, amakilarning o'g'illari mana xonadonda oldi eslaylik bitta hovlida ko'pchilik yashalardi-ku. Keyin amaki tog'alar o'g'illar tegajonlik qilgan qizlar bor-da. I ular yopilib qolgan erkaklarga. Na turmushga chiqa olmaydi. Yo, turmushga chiqqandan keyin nafrati shu darajada kuchli bolalik bo'la olmaydi-da. I seksologimiz shunaqa travmalar bilan ishlaydi. Kattaroq narsa. Men 1 yildan beri uyalyotdim, to'g'risi bu narsani chiqarishga 25 plus nima deb o'ylashar ekan. O'sha ichimdagi qo'rquvmi, yaqinda bitta opa chiqarib berdilar. Zinoga chorlayapsiz deb. Net, bu zinoga chorlash emas. Bu juda ham keng narsa. Zinoga. Bizda o'zi bizani mentalitetda qizlarni turmushga tayyorlashmaydi-da. Tayyorlashmaydi. Bizda qaynonaga tayyorlashadi. Xizmatga, bizda ko'proq kelinlikka tayyorlashadi-da. Negadir ilmiy tomonlama turmush nimaligini tushuntirilmaydi. Mana bizani o'zimiz ham hozirgi kunda men o'zi asosiy ish faoliyatimizni onlayn kurslar qilamiz. Bundan 1 yil oldin super kenicha kursimiz qilamiz deganida asoschisi men o'shanda birinchi bo'lib fikrim aytganmanki, Amira opa qizlarni kelinlikka emas, turmushga tayyorlaylik, er bilan munosabatga tayyorlaylik. Da, bu qanaqadir qo'pol eshitilishi mumkin, uyat, bizanikilar, voy, bunaqa kurs qilasizlar. Vaholanki, onalar qiziga turmushdan keyin eri bilan munosabatni tushuntirmaydi-ku. Shaxsan menga tushuntirishmagan. Menga ham tushuntirishmagan. Shaxsan menga tushuntirishmagan. Uyat bo'ladi, jim o'tiradi. Uyat bo'ladi. Men uchun bu juda katta shok bo'lgan. Bu shoq bo'ladi. Hamma har xil u qiz bolani shustriligiga, bosiqligiga qaralmaydi u narsa. Men juda shustriy qiz bo'lganman, hali ham shunaqaman, lekin men shoq bo'lganman. Chunki meni hech kim u narsaga o'rgatmagan, tushuntirmagan. Bu tushuntirishni maktabdan olib borish kerak degan fikrga men hozirgi kunda keldim. Xo'p, yaxshiyamki hozir kurslar chiqyapti. Yaxshiyamki onalar uje aqlli bo'lib, aqli kirib qizini turmushga uje tayyorlashni boshlashyapti. Kelinlikka emas, turmushga. Chunki ayol kishiga ham ko'p narsa bog'liqda. Turmushga chiqqandan keyin faqat oshxonadan chiqmasdan, faqat qaynonaning xizmatini qilish emas, kechirasizlar-ku, mana hozir suhbatni boshida eshitganimizdek, agar faqat qaynona qaynotaning xizmatini qiladigan bo'lsangiz, va-perox eringiz chet eldan keladi, va-tarix eringizning uje ikkinchi xotini bo'ladi. Keyin kim aybdor bo'ladi? Unda ham biz aybdor bo'lamiz. Chunki senda ayollik yo'q, senda ayollik yo'q degan narsa bo'ladi. Shunga hozirgi kunda ko'plar onlayn kurslarni tushunishmaydi. Aql qo'rvoslar ayollarni yo'q, sizlar unga boshqacha qarashni ham o'rganishingiz kerak. Lekin yana bizani xursand qiladigan tarafi, to'g'ri, onlayn kursda o'qiydigan ayollari statistikasi hozirgi kunda oshib boryapti. Oshib borib o'sha deganlarni xohishi ham, erkaklar ham cho'mayapti. Mana bizga murojaat qiladiganlar bor, aytishadiki, men kursingizga to'liq o'qiyapman, qaytarmoqchiman, erim bilib qoldi. Bektib o'qiydiganlar qancha? Sababi bizda erkaklar ham to'g'ri tushunmaydi-da. Psixologga bordi degani bu demak ayol aqlli bo'lib ketyapti yoki yomon yo'lga kirib ketyapti. Oldin bo'lmaganmi yomon ayollar? Men onam aytadilar-da, oldin ham xuddi shunaqa hayotda yashaganmiz. Oldin ham ajrim bo'lgan, oldin ham fohishabozlik bo'lgan, zo'ravon. Shunchaki jim. Ano eshitmasin. Hozir ijtimoiy tarmoqda bu juda ham tez tarqalib ketyapti. Ochiqchasiga bu qaytanga yaxshi ham deb o'ylayman. Odam o'sha ehtiyotini qiladi. Mana men o'sha bitta narsani ko'rdim, to'g'ri, bitta erkak, bitta qizga liftda tashlanganini. O'shandan keyin men o'sha qizim bilan bu haqida gaplashish mening xayolimga kelmagan. Menga onam postoyan aytadilar-da, qizingni bitta o'zini liftda pastga tushirma. Nimaga javobi yo'q. Qizimga aytadilar, liftga shunda kirasam odam bormi, chiqma. Men aytdim, ona nimaga vaqt? Yo'q, yo'q. Nima u? Nima uchun unaqa qilish kerak emas?
uni tushuntirilmas edi. Mana hozir shu onlayn kurslar yana ham ekspertlar ko'payib boryapti. Bu juda ham zo'r. Men ishonamanki, sizni kursingiz ham juda ham ko'pdan ko'p ayollarga foydali, xayrli bo'ladi. Eng asosiysi manfaatli bo'lsin. Manfaatli degan so'z ham hozir moda bo'ldi. Xo'sh, men gapirsam gapiraman. Bu kursni qilishimga o'zi sabab ham bor-da. Именно ayollik borasida o'zimni travmam bo'lgani uchun gapira olmasdim. Ayollik jozibasi, nafozati, latofati chunki o'zimda yo'q edi-da bu narsa to'g'risi. Hozir birinchi o'zingiz o'rgandingiz shu narsani. Birinchi o'zim o'rgandim, tan oldim va alhamdulillah Allohning izni bilan bir qancha kasalliklarni ham yengib o'tdim. Va hozirgi kunda уже bemalol eta olaman, bu haqida gapira olaman deb o'ylayapman. Chunki o'zim boshimdan o'tkazdim, o'zim tayyorman. Endi bemalol gapirsam bo'ladi, vijdonan. Oldin vijdon. Tabib bo'ldingiz. Tabib bo'ldingiz. Xuddi shunaqa. Tabibiy hayotingizdagi muhim kunga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Bu sizning endi boshlanadi. Bu proyekt bu sizning bir bolangiz. Bolacham, ha. Har bitta proyektim shunaqa jiddiy qarayman. Уже прогрев кетиватты. Худо холиса 15-сентябрда. Кузге. Хамма ошо оқишга уже тайёр пайт, биз ҳам аёллар оқитамиз. Холис хайрли бўлсин, ёсин. Хайрли, манфаатли бўлсин ва биз натижаларини зўрлигига ҳозирдан ишонамиз. Иншааллоҳ. Аёллик фитратига қайтарамиз кўпчиликни. Шунақа. Олинглар. Олинглар оштан, сенам олинглар. Сувобам қолди уже. А, да. Кондиционерга шукр. Хўш ўртолим. Суҳбатни ширин жойида якунлашимизга тўғри келади. Биз доим хижорат бўламан камерани ёнида ишга. Бир тарафдан хуни кўринади, икинчи тарафдан Etikaga to'g'ri kelmaydi. Ikki qatlar borib qolsa, yegis kelib qolsa. Bu ham bir anaqa-da. Endi mehmonga borganda ovqatlanishga uyalmaysan. Yo'q. Asosiysi o'tdi uyalmayman. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz ham yakuniga yetdi. Bir haftaga xayrlashamiz. Keyin yana birgalikda navbatdagi blogerni uyiga borib, birgalikda mazza qilib suhbatlashamiz. Bizani ko'rganingiz uchun, vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat, albatta. Kelganingizga rahmat. Bizaga ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Rahmat. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha Sanjar.